وبركاته. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. سلامة Ançadan beri dolzarp masalalar ko'tarilgandan beri safarda bo'lib qolib, hali kiraman deyman, bemalol gaplashish kerak bo'ladigan mavzular safarda bo'lib qolib, hozir yetib keldim-da Toshkentga. Shunga kirib hozir Facebookni ham yoqdim. Facebookda mavzuni Qudus, Falastin, Yahud, Siyon, Fath, Hamas va boshqa mavzuga aloqador, dolzarb mavzularga aloqador mulohazalar deb nomladim. Shunga xo'p desanglar, hozir bu guruhni o'zimizni kanalgan tashab qo'ydim. Sizlarni mulohazalaringizni ora-orada imkon bo'lganda yo'l-yo'lka eshitib yurdim. Shu haqida bir batafsil o'zimni o'rganganlarim. Avval aytgan ekanman, ko'p Quddus haqida juda batafsil bir suhbat ham qilgan ekanmiz. Endi bugungi hodisalarga tarixdan bir yondossak, nima deysizlar, fikrlashsak, mavzuga tarixiy nuqtai nazardan, ilmiy nuqtai nazardan, insoniylik nuqtai nazaridan va shu bilan birga bizning e'tiqodimiz nuqtai nazaridan qarash rejam bor edi. Shuning uchun shu joyda qila qolaylik. Biznikida biznik lyubitelskida endi sizni eshitamizda inshaalloh. Xo'p. Xo'p. Birinchi mavzuni Quddusdan boshlasak. Quddus. Bizda Quddus deb ham yoziladi. Quddus o'zi Baytul Maqdis, Baytul Muqaddas ham deyiladi. Bu manzil to'g'risida bizni tarixiy manbalarimizda va tafsil ma'lumotlar kelgan. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Quddus, Baytul Maqdis, keyinchalik o'sha Baytul Maqdisda qurilgan Masjidul Aqso, ya'ni eng chekka masjid nomi bilan ham ko'p yuritiladi musulmonlar orasida. Aslida u joy o'sha payg'ambar alayhissalotu vassalomgacha bo'lgan payg'ambarlarning manzili makoni hisoblanadi. Ibrohim alayhissalotu vassalom ham Qur'oni Karimda inni zahibun ila robbi deganlarida inni zahibun ila robbi, ya'ni men Robbimga ketguvchiman deganlarida Robbimni buyurgan buyrug'i tomonga ketguvchiman deganlar. U o'sha Baytul Maqdis bo'lgan. Keyinchalik Ishoq alayhissalom, Ismoil alayhissalotu vassalomlarni ko'rganlaridan keyin Ishoq Baytul Maqdis atrofida qolgan. Ismoil alayhissalotu vassalomni Ibrohim alayhissalom barchamizga ma'lum Makka mukarramaga olib borib tashab kelganlar. Ishoqning o'g'li Yaqub. Yaqub Kanonda yashagan. Kanonda yashagan va Yusuf alayhissalotu vassalomni Misrga borib, Misrdagi u kishining payg'ambarlik vazifalari ado bo'lganda hamma aka-ukalarini Misrga ko'chirib olib kelganlar. Keyin mana shu Misrda, ya'ni Misr ham juda uzoq emas. Misr Shom o'lkalarini bir bo'lgasiga kiradi, lekin Quddusdan uzoqroqda, Kanondan uzoqroqda o'sha joyga o'rnashib oldilar va barcha aka-ukalari Yaqub alayhissalomni chaqirdilar. Qur'oni Karimda qissasi bor. O'sha joyda makon tutishdi va kelajak tarix. Yaqub alayhissalotu vassalomni 12 ta aka-uka bo'lar, 11 ta akalar, ukalar bor. Bularning barchasini ham bizni kitoblarimizda payg'ambar nabiy ekanligi ta'kidlangan. Shularning ichida bitta Yahuzo ismli akalari bor. Yahudiylik qavmi o'shalardan tarqagan deydi. Yahudiylarning ham o'zini ichida bir qancha sabitlari bor, ya'ni urug'lari bor. Hammasi Isroil bolalari deb nomlanadi. Shuning uchun Qur'oni Karimda eng qissasi ko'p kelgan tarix Bani Isroil tarixi. Bani Isroil. Imom Shokoni aytadiki, Isroilni so'kmanglar, chunki Isroil Yaqubning ismi, Yaqub Allohning payg'ambari deganlar. Isroil nomini qo'yib olishlaridan ko'zlagan
maqsadlari shu. Yusuf alayhissalotu vasallam Misrda joylashib, hammalarini, aka-ukalarini chaqirib o'sha joyda joylashdilar. Yusuf alayhissalotu vasallam vafot etdilar va qabrlari Misrda edi. Keyin tarix, İslam tarixi, Qur'on xabariga ko'ra Musa alayhissalotu vasallamning hayoti qayerda jarayon qildi? Aynan Misrda. Misrda Fir'avn vaqt o'tib, zaman o'tgandan keyin yana xudolik da'vosini qildi. Va Bani İsrail qavmiga ikkinchi sınıf odamlari sifatida qarashni boshlagan. Erkaklarini o'ldirgan, ayollarini qul qilgan, cho'ri qilgan, mana shunaqangi qattiq zulmlarni qilganda Musa alayhissalotu vasallam tug'ildilar. Tarix juda ham yorqin, bularga to'xtalmoqchi emasman. Men insoniy tarixda, Tavrotda ham, Injilda ham, Zaburda ham zikri kelgan hodisalarni qisqaroq aytib ketmoqchiman. Musa alayhissalotu vasallam Bani İsrailni Fir'avnni zulmidan qutqarishlik vazifasi bilan vazifalantirildilar. Musa alayhissalomning vazifalari Bani İsrailni Fir'avnni zulmidan qutqarib davlat tashkil qilish, hammani qaytib Qudusga olib kirish edi. Misrdan chiqib Qudusga borishlari kerak edi bular. Mana shu vazifa bilan harakat qildilar. Alloh taolo u kishiga vahiy nozil qildi. Fir'avn ular u kishini o'ldirmoqchi bo'ldi. Qochdilar. Nil daryosi bilan Fir'avn askarlarini o'rtasida qolib ketganlarida Alloh taolo Nilni 12 bo'lakka bo'lib tashadi. Orasidan o'tib ketdilar daryodan. Bular Fir'avn askarlari o'zi bilan halok bo'ldi. Qutulishganlaridan keyin bular Qudusga ketish uchun yo'l qidirishlari kerak edi. U yo'llardan bittasi Yusuf alayhissalotu vasallamning qabrlarini olib ketishlari kerak edi. Ya'ni Isroiliyat asarlarimizda sahih rivoyatlarda bor bu. Yusuf alayhissalom qabrlarini olishdi, qabr yo'l ko'rsatadi ularga. Qabr o'sha tobutni ko'tarib yo'l ko'rsatishadi, Qudusga qarab yurishadi. Mashhur hodisa, Qudusga kirishmaydi, Tih degan vodiy bor. Yatihuna fil ard Qur'oni Karimda 40 sana deydi. 40 yil Tih vodiysida sarsonu sargardon bo'lishadi. Sababi yo'lda bular buzoqni xudo qilib olishadi. Undan keyin o'sha buzoqni xudo qilib olgan odamlarni jazolaydi. Samiri degan odamni gapiga kirib bular buzoqni o'zlariga xudo degan odamlar edi. Harun alayhissalotu vasallamga omonatni topshirib, Alloh bilan rozi aytishgani turk tog'iga borib qaytib kelsalar, buzoqqa sig'inib o'tirishibdi. Keyin kelib, Harun alayhissalomni soqollariga yopishganlar. Soqol qo'yish haqidagi dalillarda fuqaholar shuni keltiradi. Payg'ambarlarning hammasini soqoli bo'lgan. Soqolimga yopishma, men nima qilay, bularni qaytaraman desa, meni o'ldirib qo'yishlariga ozgina qoldi. Shuning uchun sabr qildim dedilar. Keyin buzoqni parchaladilar va unga sig'ingan somirini va sig'intirgan somirini sig'inganlarni qo'shib hammasini sargardon qildilar. Antaqula lamisas degan jazo bor. Antaqula lamisas nima degani? Pesmoqovga o'xshagan kiyimni kiydirib qo'yishadi. Qaysi odamga ro'baro kelsa, o'sha odamga bizga tegi bo'lmaydi, biz mahovmiz, biz pesmiz degandek o'zini jirkanch ekanligini e'lon qiladi. Shunaqa xor bo'lib o'lib ketishadi. Alloh taolo ana shu buzoqqa sig'inganlardan keyin ular tavba qildi, tavbalarini qabul qildi, tavbalarini o'zini o'zi o'ldirish bo'ldi, bir-birini emas. O'zimizni o'ldirish bo'ldi. O'zini o'ldirganga tavbasini qabul qiladi. Bu narsalar tafsilotiga kirgim yo'qdi, mavzu uzun bo'lgani uchun. Keyin Alloh taolo aytdiki, 70 ta xoyrul ahyardan tanlang dedi. Xoyrul ahyar degani o'sha buzoqqa sig'inib tavba qilgan odamlarni ichida eng yaxshilardan tanlang dedi. Alloh bilan rozi aytishgani. Tanladilar 70 tasini. Bani Isroilni tabiatini bilish uchun aytayapman. Qudus haqida gap ketyapti-yu, Qudus mavzuyimizni ichida Yahud degan bir millatni tabiati to'g'risida Qur'on bizga juda ko'p ma'lumotlarni bergan. Juda ko'p. Bizga Muhammad alayhissalotu vasallam payg'ambarliklarga eng yaqin payg'ambarlik Iso alayhissalom. Lekin Iso alayhissalomning qissasi
Ko'pmas. Bani Isroilning qissasi ko'p. Nimaga? Eng ibrat olarli qissa bizga eng yaqin tarixda Bani Isroil. Chunki ular davlat qurgan edi. Yahud tabiatini Alloh taolo shunaqa yaratganki, ular payg'ambarlarini o'ldiradigan darajadagi qaysar odamlar edi. Payg'ambarlarini o'ldiradigan darajadagi qaysar odamlar. Yana shu joyda bir narsani tagiga chizib qo'yinglar. Yahud degan millat yo'q. Yahud degan tabiat bor. Islom bizga bu tabiatni aytadi. Ya'ni hadis shariflarda payg'ambar alayhissalotu vasallam mening ummatimning ichidagi yahudlar deganlar. Demak bu tabiat bu. Yahud degan tabiat bor birodarlar. Qaysidir millatga biz millatchilik ma'nosida ya'ni adolatsizlarcha butun bir millatni la'natlashga, butun bir millatni haqorat qilishga o'tib ketsak, Abdulloh ibn Salom kabi, Kabul Ahbor kabi bir qancha yahudiy bo'lgan, lekin musulmon bo'lgan, Bani Isroildan bo'lgan, musulmon bo'lgan sahobiylarni la'natlab qo'ygan bo'lamiz. Sofiya onamiz, Huyay ibn Ahtobning qizi, yahudiylarni boshlig'ini qizi. Shuning uchun yahudiylik tabiat, shuni tagiga chizib qo'yinglar do'stlar. Musulmonlar ichida ham yahudiylar bor. O'rni kelganda aytib ketay, masalan, hayit bayramlari, Ramazon kunlari kelganda narxini qasddan ko'tarib olayotgan odamlar yahudlar. Ya'ni millat o'laroq emas, bizning millatning ichidagi yahudlar. O'zini o'rtog'ini aldab pulini shilayotgan yahud shu. O'zini do'stini, birodarini Rossiyaga olib borib sotib olayotgan yahud. Yahud tabiat birodarlar. U tabiat butun yer yuziga tarqagan. U qonida bo'lishi emas, muhimi qonida emas. Qonda emas. Agar unaqa bo'ladigan bo'lsa, odamlar qonini bahona qiladida qiyomatdagi azobdan qutulish harakatida bo'ladi. Yo'q. Yahudlar ichida ham musulmon bo'lib turib, islomni bayrog'ini baland ko'targan, jannat bashoratini olgan sahobalar bo'lgan, Abdulloh ibn Salom o'xshagan. Yahud do'stlar, tabiat esdan chiqarmanglar. Bugungi siyonizm haqida gaplashganimizda bunga ham to'xtalamiz. Yetmishta odamni tanladilar. Xoyrul ahyor edi ular. Yaxshilarning eng yaxshisi edi. Tasavvur qiling. O'sha tabiatdagi, ya'ni Fir'avnning bosimi ostida quldorlik ichida katta bo'lgan odamlarning tabiati buzilib qoladi, pastkash bo'lib qoladi. 3-4 so'm pul uchun har narsaga yumalab ketadigan odam bo'lib qoladi. Payg'ambar alayhissalomdan hadis bor. Bu Bani Isroilning boshiga kelgan fitnalarning boshida ayollar turadi deganlar. Bu ayollarni kamsitish ma'nosida emas. Tafsirida ulamolar aytadi shu hadisni. Fir'avn halok bo'lgandan keyin Fir'avnning askarlaridan qolgan tilla, kumush, boshqa narsalarni, ular bilan oldi-berdi qilgan tillalarni hammasini yig'ib, buni nima qilamiz degan xotinlar. Tillaga o'chish xotinlar, tillaga o'ch bo'ladi. Shunda Musa alayhissalom turtog'iga ketgan, Xorin alayhissalom Musa kesin maslahati qilamiz deganlar, Samiri aytganki, buni degan eritib bir narsa qilaylik degan. Erittirib buzoq shakliga keltirgan. O'rtasi teshik bo'lgan, Jabroil alayhissalotu vasallamning izidan olgan tuproq bilan buzoqqa sepkanda buzoq ovoz chiqargan. O'sha ayollarda yig'ilib qolgan tillani buzoq qilib shu fitna shundan boshlangan. Buni ham esdan chiqarmanglar. 70 ta odam Musa alayhissalom bilan turtog'iga bordi va hammalari Musa alayhissalotu vasallamga Allohning xitobini eshitishdi. Mana shu jumlani do'stlar, bizda o'sha musulmonlarning ahvoli ma'lum. Biz endi birlashishimiz kerak, ilm o'rganishimiz kerak, rivojlanishimiz kerak deb turganingizda, Alloh qayerda? Alloh osmonda. Osmonda demagan kofir bo'ladi. Qo'lni ko'tarib duoga ko'tarib bo'lmaydi. Istavo degan gaplarni ko'tarayotganlar ham yahud tabiat odamlar. Nimaga? Islom ummatini zotan parchalash uchun mavzuning aslini boshqa tomonga burayotgan odamlar. O'shaning uchun mana shu Iso Musa alayhissalomni Allohning kalomini eshitganlarini 70 ta odam eshitdi desak, qanaqa eshitdi? Allohning kalomi qanaqa bo'ladi degan mavzuga kirib ketishdi. Ummat ana shu joyda cho'kdi do'stlar. Ummat qilish kerak bo'lgan ishlar bor edi.
Bizga muhimi bu yerda inson tabiatini o'rgatib, shu o'rganib, shu tabiatdan o'zimizni saqlashimiz edi. Musulmon tabiatiga qaytishimiz kerak edi. 70 ta odam, qaranglar. Allohning Musa bilan to'g'ridan to'g'ri gaplashayotganini ko'rib, eshitib turib, nima deydi? Ey Musa, bizga Allohni o'zini ko'rsat deydi. Qur'onda oyat bor. Şu derecede kaysar adamlardı, modda parasıdı. Dostlar, hadır gökünde ateistik gayelerini tarkatıp yürüyen adamlar tabiyeten Yahudlar. Maymunçilik ideologiyasını, çoçkaçilik ideologiyasını, çoçkaçilik maymunçilik degeni, ajdadını maymun, baka, kurbaka diyetkenle eti yapan. Şular Yahud tabiyet adamlar. Çünkü buzulgen tabiyet, inkari tabiyet. Yani kaysar doğrunu körüp duradı, kastan sizge ataylaptan. Kaşınızı getirir için şunu kışlarını kıladı. Şu Yahud tabiat dostlar. Çünkü modda paras bu kaladı bu adamlar. Musa'nı Allah bilen aleyhisselam'ını, Allah Ta'ala bilen bugün razını körüp durdu. Allah'ın kelamı, şüyetkenliğini güvahı bu durdu. Menge Allah'ını korusuna diye şey yaptı. Tabiat kanı. Ve bunlar kaytıp, taba kılıp, kaytıp, keçiş etken taytları da yolda bir cemaa, kolları bilen bir hudanı yasav alıp, uşengi sığınış yapken eken. Nüme de işte Musa'ya kalıp? Ya Musa de işte. İc'allana alihen, İc'allana ilahen kema lehu alihen. Anabularının ilahları kabi bizge ham ilah yasab berdi işte. Biz ham bitta qo'lda yasab olaylik deydi işte. Endi Musa alayhissalomning holatlariga rahmingiz kelmasdan iloji yo'q. Alloh Musoga rahm qilsin. Men bo'lsam chidamasdim deganlar payg'ambar alayhissalom. Hatto Musa alayhissalom majbur bo'lganlar, Allohga duo qilganlar. Vaqmis ala qulubihim. وَطْمِسْ عَلَى أَمْوَالِهِمْ وَشْتُدْ عَلَى قُلُوبِهِمْ Malu dünyalarını yeksan kıl bularını. Kalplerini katırıp koy. Gap kumaydigen kıp koy. Canlilerine tegip getirdiler. Şuna kadar duaibat kıyarlar. Hop. Buldu bu işler hammesi. Musa aleyhissalatu vesselamın canları getirdi. Barıştı. Kudüs'ken kırmakçı buluşmadı. Allah subhanahu ve ta'ala Bani İsrail'e Osman'dan bedene göçtü nazır kıldı. Men avukatını nazır kıldı. Kardan oppak, asaldan şirin, haklagen avukatınızı koşup yeseniz, uşa avukatını misli kurulmagen temge eğlantır veredigen madde. Osman'dan yağdırdı ular. Modda parası da dostlar, osmondan bedene göçtü yok yaptı. Osmondan men, avukatı yok yaptı. Bizge çisnok, pomidor, piyaz, şuna kadar sayam yok dursun de işte. Tabiat ne kadar? Eğer Bani İsrail bu megendeydi, göç sesimesli de geller. Değil mi de gelin? Sünnet inkarçıları şu hadisini avalıp kana kazı gediydi. Agush Bani İsrail Yahudlarını yomonlash uchun shuna qiladi deydi. Bu Yahudlarni millat olarak aytmayapti payg'ambar alayhisalom. Bani İsrail'dagi o'sha tabiatan juhud bo'lgan odamlar bo'lmagan deydi go'ssasmatdi. Ular nima qildi? Har kuni osmondan bedana yog'yatuvdi. Bugunlik yoqqan bedanani yeb, bugungi hayotingizga ibodatingizni qilasiz bo'ldi deydi. Ular nima qilishdi? Bedanani olib asrab qo'yishdi. Biktip bu işte yani. Biktip koygen malınız sasip kaladı dostlar. Ular biktmaslık gerekirdi. Cemgarma kımaslık gerekirdi. Cemgarma kıldı, Osman'dan bedeni toktadı. Göz sasip kaldı. Bana tabiat dostlar. Kudüs'te Yahudiler Falastinlik balalarını öldür yaptı dedi. Es nimanı kütü yaptı dedi. Ular peygamberini öldürgen. Birror ta payg'ambar bo'lmaganki suiqasd qilinmagan bo'lsa. O'zlarining hayollarida, o'zlarining
tushunchalarida Iso alayhissalotu vassalomni ostirib qochga qatl qildirishgan. Zakariyo alayhissalotu vassalomni so'yishgan, aralashgan. Yahyo alayhissalotu vassalomni so'yishgan. Payg'ambar kelganki hammasi aziyat chekkan yosh bolalarni o'ldirish nima ular uchun? Muhammad alayhissalotu vassalomni zaharlagan yahudiya ayol, yahud tabiatli ayol. O'rgandi payg'ambar alayhissalotu vassalomni qaysi go'shtni yaxshi ko'radilar? Qo'y go'shtini qo'lini yaxshi ko'radilar. Shu go'shtni olib kelib zaharlab oldilarga ovqat qilib qo'ydi. Yollarda o'tirgan odam bitta tishladi da yutdi, o'sha joyda qotib qoya qoldi. O'ta qattiq zahar edi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom go'shtni tishladilar. Tishlaganlarida ikkita rivoyat var. Bittasi Jabroil alayhissalom tashlan go'sht zaharlangan dedi. İkincisi go'sht gapirdi. Meni yemang, zaharlanganman dedi. Payg'ambar alayhissalom tupurib tashladilar. Tishlaganlaridagi ozgina o'tgan zaharni ta'mi vafot etayotganlarida tomog'imda turibdi o'sha ta'm deganlar. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni ham vafot etishlarida ularni qo'li bor. Katta ehtimol bilan siyrat kitoblardan topa olmaysiz, ba'zi ijtihodlarga ko'ra Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni ham shular zaharlashgan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ga suiqasd qilgan Abu Lu'lana orqasidagi Siyon shular bo'lgan. Usmon radhiyallohu anhu ga qarshi Misrdan turib fitna qo'zg'agan siyosiy diktatura bu degan gapni tarqatgan odam Abdulloh ibn Saba yahudiylardan. Ali radhiyallohu anhu ni Oysha onamiz bilan urushlarga sabab bo'lgan tashkilot Siyon tashkiloti. Keyin bo'ldi-da Siyon deb nomlanishi. Men buni o'sha yahud tabiat odamlar deyman. U paytda Sabailar deyilgan. Sabailar bo'ldi. Ali'ni iloh deb e'lon qilishdi. Oysha onamizni qatl qilishlik uchun o'rtada janjal chiqarishdi. Jamal hodisasining asosiy figurantlari shular. Shia tashkilotini, rofizalik tashkilotini tashkil qilinishligidagi asosiy aktyorlar shular. Sabailar. Musa alayhissalotu vassalom vafot etganlaridan keyin payg'ambarlarni qatl qilish bo'yicha musobaqa bo'lib ketdi Bani Isroilning ichida. Alloh taolo Bani Isroilga har doim payg'ambar jo'natib turdi. Har doim ular modda paras edi. Ateist tabiat edi. Ko'rganimga ishonaman. Allohni ko'rsat deydigan darajadagi jur'atli, shunaqa beodob odamlar edi. Osmondan bedana yog'ib tursa noshukurlik qilgan odamlar edi. Yo'q, bizga pomidor, piyoz, chisnog ham ber deydigan darajada sharafsiz odamlar edi. Ularga payg'ambarlar keldi, ularni qatl qildi, keldi, qatl qildi. Bani Isroilni qo'lida Iso Musa alayhissalotu vassalomdan qolgan Tavrot bor edi. Tavrot varaqalari, tobut bor edi. Tobut deb ularda sandiq deymiz bizning tilimizda. Qur'oni Karimda tabut keladi. Maloikalar ko'tarib yuradigan tobut. Ular o'sha tobutni ko'tarib yurishardi. Unda bir fayz bor edi. Musoni alayhissalotu vassalomni hassalari, Tavrotdan sahifalar va bir qancha omonatlar bor edi. Shuni fayzidan, barakotidan Bani Isroil doim umid qilardi. Hayotida shu barakot tilab yurishardi. Payg'ambarlarni o'ldiraverish, o'ldiraverish, o'ldiraverish oqibatida mana shu tobut ham yo'qoldi. Tavrot ham yo'qoldi ularni ichidan. Shu darajada xor bo'lishdiki, mamlakatlaridan quvildi, haydaldi. Bani Isroil do'stlar, tarix mobaynida 100 yil ichida 5 martalab, 10 martalab quvg'inga uchragan tabiat bo'lar. Har doim quvg'inga uchraydi, chunki buzuq odamlar. Buzuq. Qur'oni Karimda kunu qiradatan xosiin, xor holdagi maymunlarga aylaninglar degan Alloh taolo. Tafsiri ko'p. Mana shu maymunga aylaninglar degan tushunchaning tafsiri ko'p birodarlar. Hamma tafsirlarni o'rgansangiz, jamlasangiz ham to'g'ri boraveradi. Bittasi haqiqiy ma'noda maymunga aylangan o'sha qavm, payg'ambarlarni qatl qilgan badbaxtlar, payg'ambarlar vahiy olib kelsa, ilm olib kelsa, ilmga qarshi chiqqan odamlar. Alloh taolo ilmga qarshi chiqqan odamlarni kitob yuklatilgan eshaklarga o'xshatdi. Mana shu Bani Isroilni o'xshatdi.
Hozir, hozir. İlimge ergeş maslik uchun imomlarga, ahli ilimlarga kitob yuklatilgan eşek deyapti odamlar. Yahud tabiatlar şular. Nimaga? Çünkü kitob yuklatilgan eşekler Kur'an'daki tafsirga ko'ra, Kur'an'daki tashbihga ko'ra ular ilimli odamlar emas edi. İlim kelganda ilimge ergeş maslik uchun o'zi bilgan narsani otib olgan odamlar edi. Shuning uchun Alloh taolo ularni yahmilu asfara dedi. Yani kitaplar, sıfırlar yükletilgen, yüklegen eşek yok şeddi. Peygamberlerini katıl kılışa uğurdu. Ahırı yolunu yok atıp koydu bunlar. İlim yok. İlim bu megendeyken hissiyat bilen bir cagı barı bu neydi? Kur'an-ı Kerim'in ayetleri de bedi'yi yani tokuma narsalar yok. Kur'an-ı Kerim bir insanlı şahsi düşüncesi emas. Unda adamlarını bir hayajonga keltiradigan hayajonlantiruvchi mubolag'alar yok. Kur'an'ın her bitti cümlesinin ostida haqiqiy mag'izlar yotadi. Ma'no haqiqat yotadi. Peygamberlerini katıl kılışa uğradı. Ahırı zalimler Bani İsrail'ini yana Kudüs'ten hedef çıkarıştı. Harb oldu bunlar. Baradigan cayı yok. Şemuil degen bir tane peygamber koyganırdı. Şemuil. Bir tane peygamber. Nebi. Kur'an-ı Kerim'de Kala lahum nebiyyuhum geledi. Ularge, ularının nebisi aytti. Uşa Şemuil. Şem'unem deyiledi. Şemuil. Hadırgi künde Avrupa'da, Amerika'da, AQShda başka joylarda qo'yiladi bu ism. Nima deb qo'yiladi? Samuel. Aynan mana shu tarixda asarlarda kelgan odamning ismi bu. Payg'ambar bo'lgan bu. Shamuel. Samuel. Yahudiychada, Ibroniychada shunaqa. Arabchaga o'tganda Sami Allohu min duoihi nomi shu. Sami Allohu min duoihi. Duosini eshitadigan zot. Duasını Allah işledigen zat. Ne bi? Peygamber yani. Şunge kilivayt işte. Şemuil, Allah'a dua kıl. Bizge bitte padişahını bersin. Biz uşa padişahki ergeşip cihat kılaylı gidi işte. Cihat. Hemme yığılıp şuna kadar dedi. Şemuil ayttı ki, ben Allah'a dua kılamam. Allah agar sizlarga bir podshohni tayinlasa, keyin qochib ketmaysizlarmi dedi. Tabiat haqida gap ketyapti birodarlar. Birovni qo'lida qo'g'irchoq bo'lib yurgan odamlarni jihod deyotgan gapiga aldanmang. Aldanmang. Moment kelgan paytida G'olon tepaliklarini oldida o'sha yahudiylarga sansirab gapira olmay o'tiribdi. İdilib'deki balalar. O bakır çakır kılıp mitni kolüde mardikar bulup işleş olsan. Pulilerini bir adı lirada Abdülaziz damla o. Siz geyit yap ben. Lirada pulla al yapsız. Yigen izi iyi yapsız. Balalarını başını balage tıkı yapsız. Golan tepelikleri de Yahudiler Suriye'nin bir burçakadaki tepeliklerini kolge ogen. Ragatkada taş atamayapsiz ularga. Atolmaysiz uni. Yani jihad deb baqirasiz. Jihad emas sizlarniki. Sizlar o'sha yahud tabiat akalaringizlarni buyuk yahudi davlatini qurishi proyektida askarsizlar. Men hayotimni tavakkal ustiga tikib qo'ygan odamman. Men sizlarga bugun hali eshitmagan mavzularingizni aytib beraman. Ertaga hayotim nima bo'lishi menga qizig'i yo'q. Ummat ko'zi ochilsin. Suriyada bo'layotgan janjal Suriyaga ularni kofir deb e'lon qilib urush ochgan odamlar yahud tabiat odamlar birodarlar. Ya'ni O'rta Sharqda yahudi davlatini qurish uchun o'rtaga tashalgan proyekt bor. Buyuk O'rta Doğu deydi turklar uni. Katta Yaqin Sharq davlati, yahudi davlati. Yahudilarni bayrog'ida turibdi o'sha davlatni ramzi. O'rtada yahudilarni olti burchagi Davud alayhissalomning yulduzi
İkide kök Fırat bilen Nil deryası. İkide deryanın ortası Şam. Şam diyarı gidip o devletini kuruş gerek ularını. O devletini kuruştuğunu ne kılış gerek? Adam öldürüş gerek. Kimi öldürüş gerek? Müslümanlarını öldürüş gerek. Memleketlerden hicret kıldırış gerek. Hanedallarını vayran, hatullarını tül, balalarını yitim kılış gerek ularını. Uruşadigan adam, yani hakiki tabiyeten Yahudilerine karşı uruşadigan adam kamaslık gerek. Kama yaptı ki. 6 milyon yitim Suriye'de kap gitti. Fakat Müslümanını öldürüştü. Fakat Müslümanını. Olan tepeliklerine ragat giyem otuşkeni yok. Hop. Şamuil aytti. Samuel. Eğer sizlerge Allah Teala bir padişahını, melikini seylese, keyin ergeşmeyizden kaçmayızlar mı? Degende yok, neye kaçamayız? Akhir bizi yurtumuzdan kovup çıkardı bu düşman. Elbette onu ergeşemiz deyişti. Birinci imtihan, karay. Allah Subhanahu ve Teala savabını, savabli amellerge bere uğradı. Assalamu aleykum, savab. Ve aleyküm selam, savab. Elhamdülillah, savab. Subhanallah, savab. Bera uğradı Allah Teala. Lekin nusratını, savablarını üstüge vermeydi. Nusrat, assalamu aleyküm deseyiz, nusrat kemiydi uzdanımızı. Nusrat bütün başlığı dinge veriladı. Bütün başlığı dinge amel kılışı başlaydı ümmet ki nusrat geledi. Ular 10 tane bulsayan farkı yok. Son köp buluşu, sıfatı belgilemeydi. Sıfatke keledi nusrat. Şunun için Allah Teala, Şamuil'ge imtihan, yani Beni İsrail'ne imtihan kılıçlığını buyurdu. Ular padişah sonra şey yaptı. Padişah kilse, ergeşesler mi diye yaptı. Ha, ergeşemez, uzun bir soru yapmış. Bu, Kudüs'ten bizde düşman hedef çıkarken, kiremiz şu padişah ile bir gidiş yaptı. Bobtu dediler de, Allah Teala'dan dua kılıp soradılar. Allah Teala dualarını icabet kıldı. Talut, ularının içinde bir çoban vardı. Koy bakı yürüdükken adlı adam idi. Talut. İlimliydi, cesedi, bakuvat adam idi. Bastatan fil ilmi vel cisim kirledi Kur'an'da. Bastatan. Seb, sin bilenem okuladı, sat bilenem. İkkala isteyen, yani bizletimizde basit deyledi. Yani körgenizde körken. Otu oktem yigit bogen, ilmiyem, şuna kabogen. Lekin pulu yok. Allah Teala Talut'nu ularga melik padişah kıldı. Bani İsrail'den bir kança adamlar Talut geri geçemez mi deyişti. Karayın birinci imtihanda yıkılı yaptı adamlar. Ha, ne demek ya geri geçemez? Allah'a ait yapsınlar gidesi. Onun malı mülkü yok ki deyişti. Padişahlık malı mülkü alakadar da böyle de adamlar. Liderlikke pulkereyi de böyle şey, öyle şey yaptı. Yo, liderlikke dostlar. İnsandaki akli zakavat, ilmi kabiliyet ve bastatan fil cisim buluş gerek. Cismiyem sağlam buluş gerek. Cismin sağlamlığı birinci plan demez. Sağlam bulsa yakışı. Upeyt'teki uruşlar mübaraza bugün. Hadır gibi okşagen bu megen. Meydanda hemme yakke yakke cenk egen. Birinci imtihandan yıkıldı birkaç adam. Kogan adamlar vadege vafa kılıp yeri geçti. Talut ularını asker olarak yeterip ap gitti. Kudüs'te Calut vardı. Calut. Talut ve Calut hadisesi. Bu sohbettenkin onu okup organarsılar. Var bu hadiseler. Hikayelerini sahih rivayetlerde keltirdi. Bu Kur'an kıssası. Talut etti ki yolda dedi. Su keledi. Çölden uçuş yaptı bunlar. Yolda su keledi aldı ilerden. Uşa sudan hiç kim içmesin dedi. İlla gurfeten bir yedi. Bir kaft içişke ruhsat. Bu yam imtihanıydı. Çölden uçuşu yaptı. Çankağda uruşkek içişi yaptı. Aldılardan muzdak zilal su çıkı yaptı. Oşa sudan içmezlikke büyür yaptı. Demek ki imtihan. Bizge askerlerini kup gereymez. Bizge askerlerini samimiyeti gerey. Halisliği gerey.
80 bini de askeri. 75 bini su içip koydu. Tasavvur kılın. 75 bin su içkenlerge aitti ki Talut. Kaytasılar ortaya gidiyor. Sizler uçge var mıyızlar dedi. Ya ne ki imtihandan otamadılar. Sizge 80 bin askeriniz var. 75 binini kaytara varın için Allah buyuruyor yaptı bunu. 5 bin samimi adam kifaya kılar. Samimi basın. Kandaydır şahsi manfaat bilen yanınızda turgan bu mesele. Allah'ın razılığı için samimi dinini, amelini kılıyetken adam olsun. 5000. Kiyin 5000 asker keldi. Calut'un askeri 300.000 idi. Calut'un askeri 300.000 idi. 5000 asker o şey yukarıdaki imtihallardan ötüp kelip hakiki saralengeller meydana kegenedi. 5000 askerin içi de yana bir kançası. Tahminen bir 4000 tası. 300.000 askerini körgende ya bunlar köpeken biz uruşamayız deyişti. Ular hem yıkıldı imtihanlar. Ular hem kaytarı vardı. 1000 ta adam kaldı. Bu rakam nisbi. 300.000'ye 1000. 1000 ta adam aytti ki kem min fiyatin kalilatin galabet fiyaten ketiraten bi iznillah. Vallahu ma'as sabirin deyişti. 1000 ta adam. Kem min fiyatin kalilatin. Kança kança az cemaalar var. Galabet fiyaten ketiraten bi iznillah. Allah'ın izni bilen yüde katta cemaatlarının üstünden galip buladı. SSR'dek devlet Afganistan'ını 10 yıl kamal kıladı. Afganistan 10 yıldankin galebe bilen onlarını haydab kuvup çıkarıvaradı. Kem min fiyatin kaliletin şu. 20 yıl Amerika degen gigimon devlet Afganistan'ını üstüge mor malahtek yapışıp oturadı. 20 yılda hiç narsa kılalmaydı. Ahırı kaçıp kuvup haydab çıkarıvaradı. Kem min fiyatin kalilatin galabet fiyatten kethiraten bi iznillah. Allah'ın izni bilen galabe boladı. Kur'an'daki ayet bu. Allah kim bilen birge? Wallahu ma'as sabirin. Allah'ın kudreti, nusreti sabır kılıçlar bilen birge. Sabır, bitti dostlar. Dinige mükemmel amel kılıçlar de gene. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam imanın başı sabır de geller. Başsız iman bu miydi? Başsız cesaret bu miydi? Bütün başlı iman başka bağlık, sabırga bağlık. Calut çıktı. Calut cüda bahaybat adamıdı. Bar mıslardı içilerde zuriler. Yakke yakke can kılamız. Bu barazada şuna kabul adı. Kadimdeki canlar şuna kabul gel. Mardana var bu gel. Şunda Davud aleyhissalatu vesselam. Cüstelerde cüda bakuvat bu megen. Çıkıp durup Talut'a etkiler. Men uruşaya Calut bilen de geller. Talut Davut Aleyhisselam yıkarıp yok. Bu mid de geller. Kiyin Şamuil ayıtadı ki kim çıkadı Calut bilen uruşke çıkan adamge kızımı biremem deydi. Davut Aleyhisselam yine çıkadılar. Kolları da palahman. Falastin'deki yigitler kolu bilen atıp taş atadıken var ki taş atadıken. Üçüne kanarsın. Kötü araba geldi. Üç dörmette tekliften ki Davut Aleyhisselam'la razı buluşadı. O kişi keledilerdi. Calut'ke kare. Allah'ın izni bilen seni öldüremem deydilerdi. O şey Palahman'a okşagen taşı alıp aylantırıp at geldilerdi. Kellesini, miyyesini ortası getirdi. Bana şu hadise Calut bilen Davut Aleyhisselam'ın mübarezeleri, uruşları. Tavrat'ta yan var. İncil'de yan var. Kur'an'da yan var. Bu hadise. İncil'de yan var, Kur'an'da yan var. Yangi ahdda ham Kur'an'da yan var. Davud aleyhissalatu vesselam'ın Allah Teala Kur'an'da ne dedi? Ve katale Davudu Calute. Davud Calut'nu katıl kıldı. Onların başı kesilgenden ki 300 bin askerini hammesi yengildi. Davud aleyhissalatu vesselam'ın bitti
zarbaları bilen bütün asker yengildi. Keyin Shamuil kızını Davud Aleyhisselam'a bergen, Davud Aleyhisselatü Vesselam'dan keyin peygamberlik devam etken. Oşun için Yahudiler de, hadır ki bana İsrail'de, Yahudilik kızdan tarqaydı deyişedi. Yani peygamberlik kızdan tarqayaptı. Hani çık ki ayı göre. Hop. Şimdi yangi tarixga kelamiz. Eski tarixda tabiatni aytdim ben. Mana shu tabiat bor edi. Shu tabiatga ko'ra payg'ambarlarini juda ko'p ranjitgan, ularga azor bergan, ularni qatl qilgan bu qavm bor. Nima uchun yaratdi Alloh taolo ularni? Siz bizga ibrat uchun yaratdi. Yer yuzida faqat yaxshilarni ko'rsangiz, yaxshilikni qadriga hech kim yetmaydi. Yer yuzida yomon narsalarni ko'rganingizda o'shalardan saqlanish uchun yaxshilikni qadrini ko'rasiz, qadriga yetasiz. Ushnaqangi odamlar bor, jahannam bekorga yaratilmagan, zolimlar uchun yashasin jahannam. Imom Muslimda shu yerda hadis kitoblarimiz bor. Ma'nosini aytamiz. Yoddan Imom Muslimda Peygamber aleyhissalatu vesselam aytadılar. La taqumu sa'atu hatta yuqatilal muslimunal yahud. Kıyamet saati bo'lmaydi. Hatta Müslümanlar Yahudlar bilen jang qilmaguncha. Hatta Yahudlar bir daraxtning orqasiga berkinadi. Daraxt musulmonlarga, hey musulmon, kel orqamda Yahudi turibdi deydi. Bir Yahudi toshni orqasiga berkinadi. Tosh aytadi, hey musulmon, kel orqamda Yahud turibdi deydi. Bu darajaga kelishligi uchun Yahudlar musulmonlar va boshqa xalqlarga misli ko'rilmagan zulmni amalga oshirish kerak. Bu hodisalar ro'baroga chiqmaguncha bu urush bo'lmaydi. Hozirgi kundagi Falastindagi, G'azzodagi, Izroil o'rtasidagi bo'layotgan urush u urush emas. Men bu urush to'xtasida harfda to'xtalaman. Hali u urushga bor. Hali u urush amalga oshgani yo'q. Illa idhilmas. Nima edi bir daraxtning nomi esdan chiqdi hozir. Faqat falon daraxt orqasida turgan Yahudni aytmaydi, chunki u shajaratul Yahud dedilar. U Yahud tabiat daraxt dedilar. Bunu biz kayfiyatini bilmaymiz. Qanday bo'lishini tarix kelajakda ko'rsatadi buni. Xo'p, endi real tarix haqida gaplashaylik. Bizning hadislarimizda, kitoblarimizda, tarixiy jarayonlarda shu ma'lumki, Qudus ozod bo'ladi. Musulmonlar Qudusni ozod qiladi. Yahud tabiat jamoalar qochgani joy topa olmaydi. Bunga iymonimiz komil. Hozir ba'zi odamlar Yahudga kuchi yetmaydi hech kimni deyapti. Ba'zilar Hamas kuchli deyapti. Yo'q, Alloh kuchli. Bu hodisalarda to ummat o'zini isloh qilmaguncha mag'lubiyat alamini tortib boradi. Ummat o'zini isloh qilgandan keyin g'alabaga nusratga haqli bo'ladi. Hozir Yahud tabiatlar musulmonlarni qiryapti, bizning ichimizdagi o'zbek zabon Yahud tabiatlar musulmonlarni haqorat qilyapti. Imomlarni haqorat qilyapti. Bu alam yetmaydimi bizga? O'layotgan musulmonlarimizni qoni ulardan yetayotgan azor yetmaydimi? Yana musulmonga ot osilasizmi? O'zingiz bir ish qila olmayapsiz-da, ya'ni bir musulmon bir ish qila olmayapti hozir. Qilishga qo'lida imkoniyat, sharoit yo'q. Hissiyot ustiga qurilmagan urush tadbir. Hech narsa qila olmayapti, qila olmaganda sen nimaga qilmayapsan? O'zingchi. Desangiz, "Men" deydi, "Men yo'q, men bu rolda men yo'qman" deydi. "Sen aytishing kerak" deydi. Musulmonlar bir-birini malomat qilishdan to'xtash kerak. Payg'ambar alayhissalotu vassalom munofiqlarning hammasini bilardilar.
Qur'on e'lon qilgan, e'lon qilmasa bo'lmaydigan, ochilib qolsa ochilib qolgani mumkin bo'lganini aytdilar. Abdulloh ibn Ubay ibn Salulni aytdilar, u munofiq. Yana bittasini aytdilar, u munofiq. Yana bittasini aytdilar, u munofiq. Berkitdilar. Nimaga? Pardani yirtmadilar. Munofiqligi aniqdi. Nimaga tavba qilib qolish ehtimoli bor? Bir munofiq keldi payg'ambar alayhissalomni oldilariga. Men dedi, munofiqman dedi. Til yog'lamachilik qilib yuruvdim shu kungacha dedi. Lekin oxiri dedi, bildimki ishim xato dedi. Tilim chiroyli gaplarni gapiradi, qalbimda qop qorong'ulik bor dedi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam haqqiga duo qildilar. Iymonga keldi munofiq. Iymonga kelgandan keyin ya Rasululloh dedi, munofiqni qarang. Ya Rasululloh, xuddi mendek tushungan, mendek fikrlagan munofiqlar jamoasi bor. Men ular bilan ulpatman, borib olib kelaymi hammasini dedi. Yo'q dedilar payg'ambar alayhissalom. Iymon sudrab olib kelinadigan joy emas, o'zi keladigan joy dedilar. O'zi kelsa qabul qilamiz, sen majburlama dedilar. Pardani yirtmayaptilar, qarang. Biz musulmonlar troll profil ochib olib, musulmonlarga tashlanyapti. Yahud tabiat manşeler. Bir min sakkiz yüz yetmiş beşinci yılda Abdülhamid Han Usmani Hilafatı'ya oturdu. Bir min sakkiz yüz yetmiş dokuzuncu yılda Teodor Herzl degen adam Abdülhamid Han'la aldığı kirib Kudüs'ten, Falastin diyarlarından yer soradı. Evazige katta miqdorda pul, taşkı karzlarını hamasını yapış, yani hamasını tölaş ve Abdülhamid Han hakkında taşkarıda buriyatken ahbari uruşlarını toxtatış. Hadır ki til bilen etken de azatlikini gapırtırmaslik. BBC'ni Abdülhamid Han hakkında maqola chiqarmasligini ta'minlaymiz dedi. Ozodlik BBC yahudiylarni iti. Yahudiylarni qanjig'i, qanjiq iti. Ozodlik BBC da ishlayotganlarga aytib qo'yinglar shuni, yetkazinglar shuni. Sallardan qo'rqqan, sallarga o'xshagan bo'lsin. Sallar bilan dunyoda oxirgi nafasimiz qolguncha mujodala qilamiz. Ilmiy xoh u fikri bo'lsin, xoh boshqa ma'noda. Qiyomatda hali gaplashamiz sizlar bilan. Inshaalloh robbil alamin. Yana qaytib aytaman, zolimlar uchun yashasin jahannam. Bismillah. Teodor Herzl o'sha paytdagi Abdulhamid Xonga qarshi maqolalar yozayotgan, uni qizil podshoh, qonxo'r podshoh deb yozayotgan Ozodlik BBCni og'zini o'chiraman dedi. Ozodlik BBC qo'shtirnoq ichida o'sha paytdan bor edi. Abdulhamid Xon dafol sefil dedi. Yo'qol pastkash dedi. Olgan narxiga beramiz dedi. Sultan Selim jihat bilan olgan edi Qudusni. Qon to'kib olganmiz, bu meni yerim emas, millatni yeri, ummatni yeri, qon to'kib olasanlar dedi. Chiqib ketdi va o'sha Sion tashkilotini asoschilari shular. Teodor Herzl, Emmanuel Carasso. Emmanuel Carasso. Ikkalasi tuzgan Sion tashkilotini. Bani Isroil hozirgi kundagi Yahud Musaviylar deyiladi. Yahudiylikni o'zlariga millat sifatida tanlaganlarni ikki xil yo'nalishi bor. Birinchisi ortodoksal yahudiylar bor. Ortodoksal yahudiylar to'g'risida Qur'oni Karim yaxshilikni gapiradi. Qur'oni Karim ularni taomlarini yeyishga mumkin deydi, ularni ayollariga uylanish mumkin deydi ortodoksal. Ular o'zlarini dinlariga amal qilish bilan birga davlat qurishga qarshi bo'lgan tashkilot bular. Ya'ni tashkilot emas bular, davlat qurishga qarshi bo'lgan mazhab. Yahudiylikning mazhabi bu. Davlat qurmasligimiz kerak. Nimaga? Tavrotda bor, agar davlat qursak boshimizga balo keladi degan Tavrotdan ularni
ya'ni ogohlantirgan oyatlari bor. Sion tashkiloti ikkinchisi, ular radikal, ular radikal qarashdagi yahudlar bor, ular siyonizm tashkilotini qurgan, ularga xizmat qiladi illuminatlar, ularga xizmat qiladi masonlar, ularga xizmat qiladi ateistlar, ularga xizmat qiladi yer yuzidagi medianing 80%. Bular davlat qurishimiz kerak deydi va o'zining millatiga ham o'rni kelganda achimaydi. Birinchi jahon urushida ularni qo'li bor, ikkinchi jahon urushida ham ularni qo'li bor. Gitler yahudiylarni qirgan. Ha, Gitler yahudiylarni qirishi davlat qurmaymiz degan tashkilot, ya'ni davlat qurmaymiz degan mazhabdagi yahudiylarni qirgan. U ham o'sha siyonlarni gijgiji bilan bo'lgan. Majburlashgan. Ya'ni yahud millatini davlat qurishlik fikriga olib kelishga majburlashgan. Bizni musulmonlarni mazhablari orasida xavorij deyiladi ularni. Bizni xavorijlar ularni siyonlari bilan bir xil. O'zini millatini qirgan ular. O'zini millatini qirgan, ular keyin majbur bo'lgan. Mana shu majburiyatni orqasida 1948-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti qurildi. Yahudiylarga mazlum olarak genositga uchragan millat bu deb Quddusdan yer berishdi. Stalin ularga qo'l qo'ydi. Abdulhamid Xon buni bilgan edi, bermagan edi. Abdulhamid Xon bermagandan keyin xilofatdan ag'daramiz deyishdi. Xilofatni ag'darishgandan keyin 1923-yilda Turkiyani Angliya bosib oldi va Angliya Turkiyani shartnoma asosida Otaturk'a topshirib chiqib ketdi. Bosib olingan yurtni qanaqa tishab chiqib ketishadi? Otaturk Angliyani askari sifatida qoldi, Turk millatini qahramoni sifatida. Qo'shtirno ichida. Millatni asrab qoldi deyishadi. Nimani asradi? Ya'ni Anglichalla boshqarmasin, Turk boshqarsin, bizni aytganini qilsin. Otaturk juda ko'p narsalarni o'sha Yevropani aytgani bilan qildi. Formani o'zgartirdi, sallalarni yechtirdi, fes deyiladi, doppilarni yechtirdi, shapka kiydirdi, shapka qonunini chiqartirdi, harflarini o'zgartirdi, madrasalarni yoptirdi, masjidlarni yoptirdi. Hamma narsani shunga olib bordi. 39-yilda Otaturkning o'rniga kelgan Inonu azonlarni turkchaga aylantirdi. Qur'onni ham turkchasiga o'qiysan namozlarda deyishdi. Shunaqangi zulmlarni qilishdi. Lekin Otaturkni 33-yilda parlamentda aytgan gapi bor. 33-yilda. Quddus atrofida yahudiylar yer talab qilyapti ekan. Bu biz bor ekanmiz, biz merosimizni hech kimga bermaymiz degan ma'noda nutq so'zlagan. Bu Amerikada o'lgan boy bor edi, oti nima edi? Xo'p. Oti nima edi? 101 ga kirib o'ldi. Yozib o'ringlar. Rokfeller. Rokfeller tirik, Rokfeller. Rokfellerning dodalaridan bittasi Otaturk haqida yozadi. Otaturk bizni rejamizni deydi. Bizni Otaturk rejamizni 100 yil kechiktirib yubordi deydi. O'sha parlamentda gapirgan, parlamentda so'zlagan nutqidan yahudiylar Sion tashkilotini rahbarlari ya'ni cho'chiydi. Birdan e'lon qilsak, yana arablar birlashib bizni yo'q qilib yuborishi mumkin deydi-da, to'xtatishadi. Otaturkni mana shu gapidan cho'chib kechiktirishadi. Keyin aytishadiki, endi deyishadi, butun yahudiylarni davlat qurish fikriga majburlash uchun urush chiqarish kerak bo'lsa, urush chiqaramiz deyishadi. Vaholanki Gitler bilan Stalin o'rtasida shartnoma bor edi. Kirishligiga mutlaqo kirmayman deb imzo chekkan edi. Lekin majburlashdi, kirgizishdi, urush bo'ldi. Ikkinchi jahon urushida bilasizlar, Gitlerning ikkita katta dushmani bor. Bittasi kommunist, ikkinchisi yahudiy.
komünistman desa so'roq savodsiz olib kirgan otgan yoki gaz kamplarida gaz bilan bo'g'ib o'ldirgan yahudiy bo'lsa ham shunaqa qilgan shu darajada zulm qildiki shu darajada bu fashist germaniyasi germaniya fashistlari yahudiylarni qirdiki mazlum millatga aylantirishdi 45-yinchi yilda urush tugadi 48-yinchi yilda BMT tashkil bo'ldi va yahudiylarga o'sha mazlum statusi berildi genotsidga uchragan xalq germaniya hozirgacha to'lov to'laydi hozirgacha germaniyada yahudiylar so'yqirimi qatliom bo'lgan degan gapni inkor qilsangiz qamalasiz germaniyada yurgan so'z erkinligi bizda jurnalistika erkin degan odamlarga aytinglar ana Bobomurod Abdulla degan onasini pirlavkaga olib chiqib spalnisini ko'rsatib o'zini siyosiy maqsadi yo'lida foydalanish uchun onasidan ham xotinidan ham singlisiyu qizidan ham foydalana oladigan benomus germaniyadan quvildi nimaga o'sha sionistlar haqida ba'zi maqolasi uchun qamaladi qamaladi agar germaniyada yahudiylarga unaqangi qatliom bo'lmagan yolg'on gap desa qamaladi antisemitizm degan ularda moddasi bor bizga so'z erkinligi haqida gapirmasin ular ozodligi ham BBCsi ham ko'zini qisib yuraversin bizga o'rgatmasin so'z erkinligini so'z erkinligini borib u fransiyadagi o'sha iqtidorga qarshi yozish mumkin emas amerikadagi prezidentni tanqid qilib bo'lmaydi haqorat qilib bo'lmaydi haqorat qilganga jinoyat bor holokost germaniyada mumkin emas degan gaplarni gapirsin biz gapirmasin biz o'zimizni madaniyatimizni o'zimiz yaxshi bilamiz bizga ozodlik o'rgatish shart emas alhamdulillah keyin nima bo'ldi hop 1936 va 39 yilda xilofat ag'nagan xilofat yo'q ag'naganda 1936-39 yilda arab qo'zg'olonlari boshlandi arab qo'zg'olonlari bu qo'zg'olonlarni qanaqa to'xtatamiz misrda ihvonul muslimin tashkiloti qurildi hasan al-banno buni lideri edi hasan al-banno xilofat ag'anagani uchun xilofatni o'rniga yetarli tashkilot deb buni o'rtaga surdi ihvonul muslimin hozirgi kunda terror tashkiloti deb e'lon qilgan misrda lubnonda iordaniyada falastinda ular qamaladi hatto buni hozir turkiyada ham ya'ni taqiq qilishadi esinglarda tursin ihvonul muslimin mavzuyimizni ichida bor rol o'ynagan bo'lmasa busiz tushunmaymiz hech narsani 39 urush boshlandi ikkinchi jahon urushi 45 tugadi germaniya mag'lub bo'ldi 48 yahudiylarga joy berildi birinchi joy berilgan paytida yahudiylar qochqin sifatida borgan va ularga chegara chizilgan ko'chib kelishinglar mumkin faqat mana shu chegarada turasizlar boshqa yoqqa o'tmaysizlar chunki shunaqa qilinadiyu masalan qirg'izistonda janjal bo'ldi o'zbekiston ularga joy berdi 100,000 odam kelib o'zbekistonda turib turdi chegarada ya'ni ma'lum chegarada turadi keyin vaqt yaxshi bo'lgandan keyin joyiga ketadi xuddi shunaqa qilib joy qilishdi ular kelganda arablar ularni juda mehmondo'stlik bilan kutib olishgan turskichan ishtonsiz oyoq yalang bosh yalang kelgan chunki ular butun dunyoda quvg'inga uchrab joy topolmay turgan odamlar edi ularga joy berildi keyin BMT ularni tan oldi tan olgandan keyin ular sekin asta boshlashdi zulm boshlandi asta asta ularni orqasida amerika o'zi amerika katta davlatlar safida ikkinchi jahon urushidan katta pul bilan chiqqan sssr
o'zini eplolmayapti. Germaniya cho'kkan, Yaponiyada ham urush bo'lgan davrlar, u ham qiynalib yotibdi. Amerikada qurol sotgan pul ko'p, bularni qo'llab-quvvatladi. 53-chi yillarga kelganda joylashgan o'rnini 2 barobarga chiqarib oldi ular. Keyin arablar bunga qarshi nima qilish kerak? Abu al-Ammor degan odam bor. Abu al-Ammor desak arablar taniydi-da. O'zbeklar Abu al-Ammorni tanimaymiz. Biz ko'proq kimni taniymiz? Yosir Arafatni taniymiz. Yosir Arafatni asl kunyasi Abu al-Ammor. Yosir Arafat bu bobosining nomi, bobosidan qolgan nom, shu bilan tanilgan. Bu odam Misrda tug'ilgan o'zi. Menimcha 33-yilda tug'ilgan Misrda. 48-yil qancha bo'ladi? 15 yosh. 16 yosh atrofida bo'ladi. 16-17 yoshlarida 49-50 yillarda Misrda o'qigan bu odam. Universitetlarda o'qigan va ana shu institut universitetlarda o'zini atrofiga guruh to'plagan. Falastinni ozod qilish harakati uchun. Shuni yaxshi bilinglar. Ya'ni Yosir Arafat e'tiqodiy mavzuni birinchi planga qo'ymagan hech qachon. Umrini oxirlarida e'tiqodiy planga o'tdi. E'tiqodiy planni ham gapirishga o'tgan. Lekin u har doim millatni ozodligi uchun harakat deb boshlagan. Falastin ozodligi, Falastin ozodligi. Harbiy harakatlar, ko'p ishlar bilan bo'lgan. Misrda o'qigani Misrdagi Hasan Bannoning talabalaridan ta'sirlangan. Ikhvonul musliminlardan ta'sirlangan. Va Fath degan jamoat qurgan. Fath jamoat. Fath jamoati qurilgan zahoti Falastinni ozodligini e'lon qilish uchun harakatlarni qilgan. Samolyot olib qochish, Germaniyada Olimpiya o'yinlarini bosish, juda ko'p terror harakatlari. Ya'ni terror o'sha paytdagi terror harakatlarini rasman amalga oshirgan. Va Yosir Arafat yahudiylar tomonidan bir nomerlik odam sifatida qidirilgan. Va xalq zulmga uchrab yotibdi. Endi qarang. Misr, Iordaniya, Lubnon, Livan. Bular ham arablar, o'zi arablar arablarga qarshi. Suriya ham Ikhvonul Musliminga qarshi. Bitta Iroq qo'llab-quvvatlagan. Iroq, Saddam Husayn. Saddam Husayn Yosir Arafatni harakatini qo'llab-quvvatlagan. O'shaning uchun 91-yilda Izroilga qarshi Saddam Husayn urush e'lon qilganda uni tarafini olgan Yosir Arafat. O'sha sababli ham keyinchalik siyosiy figurasi biroz zada yegan, ya'ni Yevropani nazdida. Dastlab terror deb e'lon qilishgan, Fath tashkiloti terror tashkiloti bo'lgan, qarang. Ozodlik BBC'ga o'xshagan tashkilotlarning 200-lamachi 6 ketligini ko'ring. Bularni terror tashkiloti deyishgan. Nimaga? Falastin ozodligi uchun chiqqan odamlar. Ha, lekin terror harakatlarini qilishgan. Tinch odamlarni ustiga harakatlar bo'lgan, urushlar bo'lgan. Keyin Falastindagi aholini shu fathni sabab qilib urib, bir qismi Iordaniyaga, bir qismi Misrga, bir qismi Livanga ko'chib o'tgan. Hozir do'stlar, sizlar eshitmagan gaplardan bittasini aytayin. Yahudi tashkiloti, siyonist tashkiloti o'ldirgan musulmonlar sonidan kam o'ldirmagan Iordaniya davlati musulmonlarni. Falastinliklarni. Iordaniya davlati o'sha qochib kelgan falastinliklarni qirgan, o'ldirishgan. Iordaniya davlati qatta qurilgan, qattan paydo bo'lib qolgan Iordaniya davlati. Hoshimiylar davlati deyiladi, payg'ambar alayhissalomi avlodlari deyiladi. Ular boshimiz ustigada. Fransiyada bularga xarita ustidan davlat berilgan, tanlaylar. Qayerdan tanlaysizlar? Tanlaylar iloji bo'lsa shu Usmoniy xilofatining ichida bo'lsin. Iroq ham shunaqa qilib kesilgan, oldin aytib bergandim sizlarga.
Bebturuda Gerturuda Bel degan ayolni. Iroqni o'tirib olib o'zi chizgan. Suriyaga musulmon liderni qo'yib, o'tdan xalq haydab chiqarib olsa, uni Iroqqa qo'yib, Iroqni chizib bergan odam. Xuddi shunaqa qilib Iordaniya ham chizib berishgan. Ya'ni dushman chizib bergan. Nimaga chizib berishgan? Iloji bo'lsa Usmoniy xilofati shu cho'ntak davlatga aylansin. Kesib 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 yamoq qilib tashlaylik, oxiri keyin uni ag'daramiz deyilgan. Iordaniya davlati shunaqa qurilgan. Yaqinda Iordaniyaga boraman, bu gaplarimni tarjima qilishsa, u yerda ham meni ushlab so'roq qilishsa kerak. Lekin haqiqatni aytishdan qo'rqmaymiz. Iordaniya davlati cho'ntak davlat bo'lgan, do'stlar. Shuning uchun Yahudiylar o'ldirgandan kam o'ldirmagan Iordaniya davlati musulmonlarni. İhvanül Müslüminini ular terör davleti deyip, terör teşkilatı deyip ilan kılışken. Bütün dünyada bana şu İhvanül Müslüminini yakış görmeyen Arap liderleri. İhvanül Müslüminini hareketi sebepli Falastin'e yordam vermezlik, yani uzunu saltanatadan ayrılış deyip kurgan yordam verişini. Lübnan'da, Livan'da Yahudi Nasraniler hem köp, lakin ular hem Yahudilerge karşı. Lakin şu bilen bilge, İhvan'ı ular hem karşı. Fatih'ini kollab kuvvetlegen İhvan başıdı. Lakin bu Ariel Sharon, hammeyler bilirsiniz, Ariel degen Suud'a var. Bizde kimdir onu ticaretini kıladı, ticaretini tahsil kımasın deyemen. Bir payetler Ahmet Çay'ı yapırganımda, cüde uşa biznesle şugurlengen adamlar aytishgan edi. Biradarlar, ticaret qilavering. Ticaretga muammo yo'q. Biz shar'iy ma'noda halol narsani ya'ni siyosiy ma'noda embargo e'lon qiladigan odam emasmiz. Savdosini qilavering. Ariel Sharon. Ariel degan suvda o'sha odamning nomiga qo'yilgan. Musulmonlarni qirg'in barot qilgan odam. Ya'ni tozaladi bu. Kirni tozaladi degan ma'noda nomini qo'yishgan. Xo'p. Lübnan'da Fath cemaası askeri kuvvetini o'tdan olib Tunis'ke borib Falastin devletini Tunis'te kuruşgan. Rasmi manada. Ve 2000'de kaçıp o'tgan oddiy aholi. Ayollar, bolalar, çollar 2000'de kop ketgende şularını kırgın barot kılışken. Lübnan'da. Ana şu kırgın barotni aktyori La'natullohu alayh Ariel Sharon. Oxir xor bo'lib o'ldi. 3 yilmi, 4 yilmi komada o'ldi, yotib o'ldi. Mana shu odam. Ariel Sharon. U tanamaydi, yo men qilmadim deydi, lekin ochiq oydin qirg'in bo'lib turganda to'xtatmagan. 78 1978 82 yillarda Lubnonga Siyon tashkiloti kirgan. Avval sizlarga men bir hodisani aytib bergan edim. Haligi tilamchi, josus tilamchi haqida. O'sha hodisalar shunda bo'lgan. Mavzuni mohiyatiga e'tibor beringlar, do'stlar. Biz bu yerda hodir baqir chaqin qilib bolalarni o'ldiryapti, shaharlarni vayron qilyapti deyish bilan odamlarni hissiyotiga urg'u berib turib, bir-birimizni ayblashimiz to'g'ri emas. Oxirida xulosa aytaman. Mening xulosam bu. Jurnalist sıfatında gapiryapman dostlar. Jurnalist sıfatında şahsi fikirlerimi aytyapman. Ozodligi bormi, BBC'si bormi? Ular gapiraveradimi? Biz ham haqni gapirishga haqqimiz bormi? Bor. Biz haq deb bilganimizni gapirishga haqqimiz bor. Bizning gaplarimiz qalbida samimiyati bor odamlarning qalbiga urug' ekadi inshaalloh robbil alamin. Mevasini biz ko'ramiz, ko'rmaymiz, qiziqmas u. Muhimi bu urug'ni ekish. Haqiqatni eshitib qo'ying do'stlar. Musulmonga musulmondan boshqa zarar bergan odam yo'q oxirgi 100 yillikda. Dushman zarar bera olmaydi. Dushmanning kuchi yetmaydi bizga. Bizga faqat musulmon zarar berdi. Hasan-ı Banna'nın fikri harakatları dünyanı kamrab oladigan fikirga ega edi. Gap bo'lishi mumkin emas. Tasavvuf bilan boshlangan harakat edi bu. Keyinchalik buni siyosiylashtirishdi.
Fatih bu gayeni koliga aldı. Fatih keyinçalik ne kıldı? 59 yaşında 27 yaşarlık. 59 yaşında Yasir Arafat 27 yaşarlık özünü sekreterine üylendi. Sekreteri Nasraniydi. Ve etrafıdaki onu bilgen adamlar aytadı. Ne namazı var, ne niyazı var. Yani parhiskar adam bulmayan. Solçu deyildi. Solçu. Yani Atatürkçü. Yani liberal. Müslümanların liberalları da. Ahir umurunda ahirleri de İslam din hakkında yapıp aldı da cihat başka hakkında. Lekin şunaki adam bulgen. Ve Falastin ahalisi, halkı, mazlum bulgenliği uçun kimden yani kahraman yasalsa uşa kahramanga ergeşke mecbur bu koyganıdır. Tasavvur kılıyım. Fatih terör teşkilatı deyip ilan kılıyım. 82. yılda Falastinli Tunis'te devlet deyip ilan kılışı yaptı. Birleşken Milletler Teşkilatı ile çakırışı yaptı. Falastinli namzadı sıfatı da, Falastinli temsilçi sıfatı da Yasir Arafat'ı çakırışı yaptı. Yasir Arafat Birleşken Milletler Teşkilatı da şu cümle bilen sohbetini tüketi yaptı. Cümlenin ahırı. Ayet yaptı ki, ben bugün sizlerge bir kolumda zeytun yağacı bilen, ikinci kolumda azatlik pistoleti bilen, bunduka, mıltığı bilen geldim. Sizler beni kolumdaki zeytun yağacını kurup kalışını aldığını alınlar diyordu. Yani tinçlik tarafı da aramen diyordu. Bu cümle hemen yok düşken. Nimaga? Endi o'sha Siyon tashkiloti Yahudi davlatini qurish uchun ularni qarshisida muqovama ko'rsatadigan, qarshilik ko'rsatadigan tashkilotni xohlamaydi, istamaydi. O'shaning uchun bu gap tinchlik haqidagi bosqinchiga qarshi bosqinchiga yerimdan chiqib ket demasa bo'ldi. Ularga qarshi tosh otmasa bo'ldi. Uni keyin qo'llab-quvvatlashdi. Nima bo'ldi? Fatih tashkiloti terror tashkiloti edi. Fatih tashkiloti Falastinni ta'msilchisi, siyosiy ma'noda muzokara oboriladigan tinchlik parvar tashkilotga aylanib qoldi. Ular bilan salom alayk degandan keyin. Isaac Rabin degan odam bo'lgan, yahudiylarni premier ministri menimcha. O'sha bilan birga 40 million aholini ko'z o'ngida bir-birini otishga o'qi yo'q odamlar Isaac Rabin qarshi tarafda Yasir Arafat bir-biriga qo'l tashlashdi-da tinchlik imzolashdi. Va ikkalasiga nima berildi? Nobel berildi. Nobel haqida aytgandim sizlarga. Siz ilmiy ma'noda bir narsani kashf qilib Nobel olsangiz gap yo'q. Lekin mana shunaqangi tinchlik uchun deb musulmonlardan kimnidir oborib Afg'onistondan bir qizni oborib Yusuf Zay degan qizni oborib unga Nobel beryaptimi? Orqasiga qarasangiz siyosiy o'yin yotgan bo'ladi. Ularni o'yiniga o'ynab bergan odamga Nobel taklif qilishadi. Nobel berishdi. Lekin tinchlikni tarafdori emas edi kimlardir. Radikal yosh yahudi terror tashkiloti, yahudiylarda ikkita terror tashkiloti bor edi. Bittasi Loli, ikkinchisi yana nimadir? İkkita terror tashkilot bor edi. Yani ular ham odam ovlagani chiqardi. O'shalardan bitta tashkilotning a'zosi, bitta yigit 17-18 yoshli bola bir anjumanda kelib Isaac Robinni o'ldirdi. Tinchlikka nuqta qo'yildi. Va buni Yasir Arafat'ın mo'yniga qo'yish harakat qilishdi. Yasir Arafat xullas masalani mohiyatini ichida safarlarga ketdi. Har doim safarmi safar yuradigan bo'lib qoldi. Falastinga keldi. O'tda uy qamoqiga olindi. Keyin tashqariga ketdi, Tunisga bordi, Iordaniyada yurdi, Qatar, Kuvayt yurdi. Oxiri kasal bo'ldi. 2004mikin adashmasam? 2004-yilda Fransiyada halok bo'ldi. Keksarog'ida halok bo'lganda to'g'ri, lekin 2013-yilda adashmasam, 2013-yilda qabri ochib suyagini o'rganganda suyagidan zaharli modda chiqdi. Zaharlab o'ldirilgan bo'lib chiqdi.
Yasir Arafat'ın hikayesi şu yüzden tügeydi buralarlar. Yasir Arafat bana şuna kendi terör teşkilatı bilen başlar. Ular bilen ıssıklaşıp ahırı ne buldu? Suikastla öldürüldü. Şimdi Hamas teşkilatı kayırdan ki gel. Fatih'in robarası da Hamas. Hamas teşkilatı aslında Gaza sektörüdeki teşkilat. Hamas teşkilatı huddu Fatih teşkilatı kebi terör teşkilatı deyip ilan kılınken. Uşa bayitte Fatih'in terör deyip ilan kılınken Hamas'ın terör deyişken. Hamas üçte harftan ibaret özü. Bizde A harfleri okuladı, Araplarda bizde yazıladı, Araplarda okuladı. Yazılmaydı. Hamas. Ne dediğine Hamas? Neydi? Hamas. Mukavemet-i İslamiye. Hesini tapamayıp ben. Neydi? Harekatın Ha, hareket, doğru. Harekatu Mukavemet-i İslamiye. Namı uzda var. Harekatu Mukavemet-i İslamiye. Mukavame. Yani tinçlik taraf darmaz. Baskınçilerge karşı küç kuvvet bilen. Kuralli ceng bilen. Cevap beradigan İslami teşkilat. Mene şu teşkilatını terör teşkilatı edip ilan kılışken. Teşkilatını kurucusu Ahmet Yasin degen adam. Teşkilat 70. yıllarda kurulgan. Ahmet Yasin asasen bu harekatını ikkita cebhaga bo'lgan. Bittasi qurolli cebha, ikkinchisi siyosiy cebha. Qurolli cebhasini bu Aiz ibn Qassom askarlari nomiga qo'ygan. Ular o'sha Italiyani bosqinchilarga qarshi jihad qilgan, o'sha yerda shahid bo'lgan Aizuddin ibn al-Qassomni nomiga qo'yilgan. O'shaning nomini o'zlariga qo'yishgan. Al-Qassom askarlari deyiladi. Jangavorlari. Bu qurolli harakat. Siyosiy harakatiga ham alohida bor. Hozirgi kundagi o'sha xoniylar, o'sha siyosiy muzokaralar uchun yurgan odamlar, siyosiy harakat odamlari. Endi Ahmad Yasin aynan bu G'azo sektori yukarıda aytdik Misr'ni qaramog'ida bo'lgan. Misr G'azo sektorini boshiga balo deb bilgan. Nimaga? Misr eng yomon ko'rgani bu ya'ni Ikhvonul Muslimin. Musulmon birodarlar degan tashkilot. Terror deb e'lon qilgan. Bularni ya'ni Yahudiydan yomon ko'radi. Ahmad Yasin, Shayx Ahmad Yasin 16 yoshida kurash tushayotganda beli sinadi. Beli sinadida qo'l oyog'i ishlamay qoladi. Tasavvur qiling. Qo'l oyog'i ishlamaydi. O'zi o'qituvchi, arab tili lug'ati bo'yicha lug'atshunos, olim odam bo'lgan, arab tiliga juda o'ta fasohatli odam bo'lgan. Bu odam keyin o'sha Ikhvonning fikrlaridan ta'sirlanib tashkilot quradi. Va tashkilotning nomini Hamas deb qo'yadi. Harakatu Muqovamatil Islamiyya. Islomiy ya'ni qurolli harakat. Islomiy qurolli harakat. Mudofaa harakat ya'ni muqovama degani o'zaro urushadigan harakat. Mana shu Ahmad Yasin Hamasni shayxi hisoblanadi. Bugungi kunda, hozirgi kunda G'azo sektoridan otilgan raketalar Hamasga nisbat beriladi. Hamas bu. Falastinda Fath bor birodarlar. Fathni davomchisi hozirgi kunda Abbos, nima deydi oti? Mahmud Abbos. Mahmud Abbos bu Yasir Arafatni shogirdi. U qo'ygan. Fathni davomchilari. Ular allaqachon ular bilan kelishib tinchlik muzokaralariga rozi bo'lib turgan tashkilot. Lekin Ahmad Yasinni tashkiloti Hamas muzokaraga rozi emas, illa rozi bo'ladi. Qachon? 67-yinchi yilda chegaralar chizilgan edi. O'sha chegaraga qaytadi yahudiylar. Shu bilan
muzokaraga rozimiz deydi ular. Endi Ahmad Yasin 16 yoshida aytdik beli singan odam. Nechi marta qamoqqa tushgan? Arab tilis fasohati zo'r. Qamoqqa tushadi. Yahudiylar uni olib ketib qamashadi. Qamoqda turganda Hamasni yigitlari borib Yahudiylardan 2 ta askarni olib qochishadi. 2 ta askarga almashtirish uchun Ahmad Yasinni so'rashadi. Beradi, anaqa qiladi. Urdunda, Iordaniyada adashmasam, elchixonaga hujum bo'ladi. Elchixonaga hujum bo'lganda Masad hujum qiladi. Hamasni mashhur liderlardan bittasini qulog'iga ximiyaviy modda urib o'ldiramiz deganda eplamay qolishadi, u qochadi. Xullas 8-tasi. 4-tasi Urdunni elchixonasiga kirib qo'lga tushadi, 2-tasi qochadi, 2-tasini o'ldirishadi. Ana shu 4-tani Hamas olib Ahmad Yasinni umrbod qamoqqa qamashgan. O'shani ozodligi uchun 4 ta askarni Masadni tashkilotini askarni berishadi. Masad butun dunyoda sharmanda bo'ladi shu bitta operatsiyani epla olmasdan. 67 yildagi operatsiya bu. O'qib o'rgansanglar, o'shanda yomon qattiq sharmanda bo'lishadi. Kuchli, quvvatli deyishadi-yu. Yo'q. Alloh kuchli birodarlar. Xo'p, men tarafimni aytaman oxirida. Men Hamas tarafida hammasman. Fath tarafida hammasman. Zotan Yahudiylarni qarshisidaman, ya'ni Yahud tabiatlariga dushmanman men. Sizlar hali bilmaysizlar men haqimda qancha bular harakat qilganlarini. Anvar Nazirga o'xshaganlar meni maqolalarimni tarjima qilib, chiqishlarimni tarjima qilib, antisemist harakatdagi odam bu deb meni butun elchixonalarga tanishtirib qo'ygan. Men buni isbotlashga majbur emasman, men buni ochiq aytaman. O Hizb-ut Tahrir tashkilotini ham shular qurgan, Yahud tabiatli odamlar qurgan. Musulmonlarni g'ajishdan boshqa ishi yo'q. Shunaqalar kerak ularga. Maymunchilik ideologiyasini shular tiqishtirgan. Nimaga? O'zini o'zi yesin deish uchun. Qayerda ateizm g'oyasi kuchayotgan bo'lsa, shularni qo'li bor. Nimaga? Odamlar yo'q bo'lib ketsin xohlaydi bular. Mahmud bilan bo'lgan bahsda aytgandim men. Men İsrail'ni davlat sifatida tanımayman-ki. Meni shaxsiy qarashim. Masalan, O'zbekiston tan olgan bo'lsa, O'zbekistonni shaxsiy, ya'ni davlat qarashi u. Mana hamma qarashlarda davlat bilan uyg'un bo'lishga majbur emasman-ki men. Chunki demokratik davlatda yashayapmiz biz. Meni ba'zi masalalarda davlatning ya'ni bir narsani tan olish masalasida fikriga qarshi bo'lishga haqqim bor. Fuqarolik haqqim bu. Erkinlikni tamsil qiladi bu. İsrail'ni davlat sifatida tan olmayman, bosqinchi terror tashkiloti deyman. Deganimda Mahmud nima degan edi? Voy, Abror shunaqa yomon gaplarni gapirib yubordi, ish qilib qamalib ketmasa bo'ldi, deyapti. Ukraina o'zi Ukrainada. Men O'zbekistonda turib gapirgan haqiqatlarimdan Ukrainada tizzasi qaltirab ketyapti. Tizzasi qaltirab ketyapti. Biz haqiqatni aytamiz. Sanlar qochgani go'r topolmaysan. O'sha Hizb-ut Tahrir tashkilotlari, IŞİD tashkilotlari, mana shunaqangi musulmonlardan boshqa hech kimga zarar bermaydigan, faqat musulmonlarga zarar beradigan tashkilotlarning hammasida Siyon tashkiloti turadi orqasida. O'rta Sharqda o'lim ko'paygan sari ularning oshig'i olchi bo'lib boraveradi. Arab bahori shularning harakati. Jihod nomi bilan Suriyani vayron qilish shularning harakati. Iroqda Saddam Husaynni osish shularning harakati. Hamas terror tashkiloti deb e'lon qilgan butun dunyo. Va uni terror tashkiloti deb ertaga bular o'zi yana gapidan qaytishligiga ishonchim komil. Agar hozir Hamas tashkiloti bo'ldi tinchlik shartnomalariga kelishamiz, kelinglar bitta stolga o'tiraylik desa, darro bularni qahramon qilib e'lon qilishadi. Tinchlik parvar deyishadi, Nobel mukofoti berishadi. Bilishadi. Bu tajribada o'tgan. Bu Yosir Arafatni tarixini o'qib ko'ringlar. Taliban. Afg'on mujohidlari, Talibonning dadalari, ya'ni ruslar bilan SSR bilan urushib shahid bo'lgan mujohidlar ozodlik ularni mujohid deb yozyapti. 89-87-88 yillarda.
Ularni mujohid deb yozyapti, ozodlik. 95-99-yillarda ularni Talibonni nima deyapti? Terroristlar deyapti. Ozodlik, bitta ozodlik. Nimaga? Ozodlik. Bitta zo'r anekdot aytib beraymi? Gapim mo'g'rasida bir qiziqroq gap chiqsin. Haqiqati bor anekdot. Ozodlik BBC va o'sha tashkilotlar, Soros tashkiloti bularni o'qitadi. Masalan, O'shda o'qitishdi. Bobomurod Abdulla o'qidi shutdi. O'sha tashkilotlarda o'qiydigan odamlarga ikkita taklif qilishadi. Bu anekdot. Yaxshilab eshitdinglar. Ikkita taklif qilishadi. Bittasi bizda ishlash uchun sallar ke bo'lishing kerak deydi. İkinci taklifçi desa, yok ki bitti kuzeyini uyu alışımız kerak deydi. Çünkü karaganda kurganda bilişimiz kerak seni deydi. Şimdi azatlıkta işleyetken, şu Baba Murat Abdullalarga bir suhbetini siyasi gapini gapirayotganda de kuzeye karaylar kuzeye. Eğer kuzi butun bo'lsa, demek ular birinci taklifga razı bo'lgan bo'ladi. Tushundinglar? U Sarvar Usmoni bormi? Pahlavon sodiqi bormi? Hammasi agar ko'zi butun bo'lsa, birinchi taklifga rozi bo'lgan. Birinchi taklif ularni bitta xonada shunaqa qilinadi. Keyin ishlayveradi bemalol. Ko'zi butun bo'lsa shunaqa bo'ladi. Ko'zi agar bitta bo'lsa, ko'zi o'yib olgan bo'lsa, birinchi taklifga rozi bo'lmagan bo'ladi. Shunaqa odamlar bular. Ozodlik 89-yilda mujohid deb yozyapti. 94-yilda terrorist deyapti. Amerikaga qarshi bo'lsa terrorist. Ruslarga qarshi bo'lsa mujohid. Ruslarning o'zini axboroti. Bizni O'zbekistonga, O'rta Osiyoga ruslar bostirib kiryapti. Madaminbekni bosmachi deyapti. Shir Muhammadni bosmachi deyapti. Ye? Qana qilib o'zini millatini ozod qilaman degan odam bosmachi bo'ladi. Mana shuni fanga do'stlar. Demak, Ahmad Yasin o'sha tashkilotni qurgan odam, keyin Ahmad Yasinni raketa bilan urib o'ldirishdi. O'zi qo'li ishlamaydi, oyog'i ishlamaydi, 5 vaqt namozni, 5 vaqt namozni masjidda o'qirdi shu odam. Bomdod namozini masjiddan o'qib chiqayotgan paytda raketa bilan urushgan. Uyini ham bombalashdi, tirik qoldi. Bir joyda mashinasiga urushdi, tirik qoldi. Shu bomdoddan chiqib kelayotganda urushdi. Yo'q, jasadi yo'q, parchalanib ketgan. Bitta undan qolgan meros qonli aravasi qoldi, bo'ldi. Va bu harakat hozirgi kunda Hamas nomi bilan davom etyapti. Hamas tashkiloti do'stlar G'azo sektoriga joylashgan. G'azo sektori, kengligi 48 kilometr. Uzunligi 48 kilometr, kengligi 10 nechiyam kilometr. Shunaqa kichkina joy. Dunyoda eng ziq joylashgan region. 2,5 million aholisi bor. 2,5 million. Ya'ni ochiq qamoqxona deyiladi uni. Bir tomondan suv, ikkinchi tomondan bitonlar bilan simlar bilan o'ralgan. Va bular bugungi kunda bu harakatni ko'rsatyapti. Va bu harakat bugunda birinchi emas. Bu juda ko'p takrorlangan. Ko'p harakat qilingan. Ba'zilar buni Siyon tashkilotini o'zi bilib turib amalga oshirdi deyapti. Ba'zilar Hamas bu ishni qo'ldan kelgancha qilyapti deyapti. Eron yordam beryapti deyapti. Meni Eronga ishonchim yordam berishi mumkin. Bir-biriga, lekin siyosiy harakat bilan bo'ladi ko'pincha. Qotdimi bu? Xo'p. Eron, ya'ni na shiyalik, na sunniylik emas, bu to ozodlik deb gapiryapti. Uning juda ishonchi yo'q do'stlar. Chunki u tashkilotni boshini aytdim men, tarixini, qattan qanaqa qurilganligini. O'shuning uchun o'zini siyosiy ya'ni
rant, siyasi açko, siyasi manfaati bo'lmasa bu işlerini qilmaydi. Biz nima bugungi kundagi holatimiz? Biz sinovdamiz do'stlar. Hammamiz. Bu suvdan ichma deganda illa bir g'urfa ichsang mayli deganda to'yguncha ichib qo'yyapmiz biz. Musulmon musulmonni qonini, molini, jonini, obro'sini halol sanayapti. Musulmon musulmonni ta'na qilyapti. Musulmon ulamosini haqorat qilyapti. Musulmon bir-biriga xiyonat qilyapti. Qiziq anekdot sifatida chiqarishyapti. Birodardan ol, bozorda masalan mashina olsang, birodardan ol desa, buni aytarmish. Birodardan olaman, birodar ustiga qo'ymaydi, tagiga qo'yib sotadi dermish. Tagiga qo'yib sotib olyapmiz. Ramazonda narx ko'taryapmiz. Bitta masalani, ya'ni mukammal bilmaymiz, musulmonlarni, ulamolarni ta'na qilamiz. Shuncha masala qolib ketdi, Yusuf Davron chiqib turib, Maturidiy aqidasi deyapti. Shuncha masala yotibdi. Bu ummat qachon ilm o'qiydi? Bu ummat qachon muqovama qiladi? Bu ummat qachon o'zini qaddini ko'taradi? Bir-biri bilan birlashgandi-da. Yer yuzida, yer yuzida Yahudi millatini hozirgi kundagi soni 10 million atrofida. 7 milliard insoniyat ularni og'ziga qarab o'tiribdi. Nimaga? Birlik Alloh subhanahu va taoloning kuch quvvat uchun qo'ygan qonuniyati. Uni kofir, ateist amalga oshirsa ham kuchli bo'laveradi. SSR Sovet sotsialistik davlatlari 16 ta davlatni birlashtirdi, gegemonlik da'vo qildi. Amerika qo'shma shtatlari, shtatlarni birlashtirdi, kuchli davlat bo'ldi. Yevropa ittifoqi, Yevropa davlatlarini birlashtirdi, kuchli bo'ldi. Musulmonlar tarqoq, Qatar alohida davlat, Dubay alohida davlat, Urdun alohida davlat, Misr alohida davlat. Davlat davlat. Bitta bo'lmaydi. Bitta bo'lmagandan keyin uni payg'ambar alayhissalotu vassalom bashoratlariga qarang. Sizlar har tomondan yeb ketiladigan taomga aylanib qolasizlar dedilar. Itlar yeb ketadigan taomga. Kam bo'lamizmi deganda payg'ambar alayhissalom yo'q, ko'p bo'lasizlar, sifatingizlar bo'lmaydi deganlar. Sifatsizligingizni ya'ni belgisi nimada deganda o'limdan qo'rqasizlar degan. Men do'stlar, tinchlik tarafdoriman. Ya'ni tinchlik deganda adolat tarafdoriman. Zolimlarga qarshiman. Butun dunyoda bo'layotgan zulm, Xitoyni zulmiga qarshiman. Izrail tashkiloti, tashkilot u, davlat emas mening nazdimda. Uni zulmiga qarshiman. Ularni radikal harakatlariga qarshiman. Ular yosh bolalarni o'ldiryapti deydi menga. Payg'ambarlarni o'ldirgan ular. Ular shartnomaga amal qilmayapti deydi. Va bima naqdihim mithaqahum. Qur'onda Alloh taologa bergan va'dalariga xilof qilgan ular. Nima deyapsiz? Odamlarning va'dasiga ular hech qanday amal qilmaydi. Suriya ularga yordam beraman. Falastinliklarga hujum qilganda Suriyani banglatib urib, G'olon tepaliklarini olib qo'ydi. Misr bilan jang bo'ladi, G'azoni olib qo'ydi. Libanon bilan jang bo'ldi, Libanonni hozir muammoga tiqib turibdi. Mana shu harakatlarda biz musulmonlar eng sodda narsadan boshlashimiz kerak. Men o'zbekmanmi? O'zbek millatini iymoni, e'tiqodi, halol, pokiza, vijdonli odamlarni tarbiyasi bilan boshlashimiz kerak. Natija iymonim komil. Albatta Quddus ozod bo'ladi. Uni meni ishtirokim bo'ladimi? Mendan keyingi avlodlarim ishtiroki bo'ladimi? U aniq bo'ladi. Nimaga bugun bo'lmayapti degan odamlarga iymoningizda shak qilyapsizmi deyman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sunnatlariga ergashib shak qilmang, vazifangizni qiling. Har kim o'zining vazifasini qilsaydi, ummat bir kunda jamlanardi. Najib Fozildan so'rashgan. Bu ummat qachon nusratga ega bo'ladi? Qachon nusrat keladi deganda hayit jamoatiga
çıkan adam Bomdod jamoasiga kelgan kuni Nusrat bo'ladi degan. Bomdodga shunaqa chiqishi boshlasak, bitta misol bu. Bu faqat namozni o'sha yotib turishdan iborat emas, shu darajada biz o'zimizni isloq qilsak, keyin boshqalarni isloq qilishlikka haqqimiz bo'ladi. Albatta Imom Mahdi keladilar, lekin kutib o'tirmaymiz. Vazifamizni qilamiz. İmom Mahdi kelganda ham vazifasini qilmagan odam kaltak yeydi. İmom Mahdidan kaltak yeydi. Bir kunda 300 ta mashinaqangi tog'utlarni qatl qiladi İmom Mahdi bir kunda. Vazifasini qilmagani uchun. Troll profilni ochib olib musulmonlarni haqorat qilayotganlar. Aynan yahudlar shular. Bularda musulmon rujulati yo'q. Erkak odamlar emas bular. Biz o'zimiz qon qayt qon oqizib yotibmiz. Qonimiz oqib yotibdi. Kelishyapti-da tomirimizni kengroq kesishyapti. Yana ham qon oqsin deyshyapti. Hech yo'q, hech yo'q. Tegma bizga, qonni o'zimiz to'xtata olamiz. IŞİD chiqdi musulmonlarni qirdi. Hizb-i Tahrir 70 yil bo'ldi faqat musulmonlarni ayblaydi. Suriyaga borib olgan bechara bolalar faqat musulmonlarga tosh otadi. Musulmonlarni o'ldiradi. Musulmonlarni kofirga chiqaradi. Yusuf Davron Sodiq Samarqandiy faqat musulmonlarni ayblaydi. Abdulaziz Domla faqat o'sha Idlibdagi musulmonlarni qo'rqoqlikda ayblaydi. O'zi MIT tashkilotini elamoni MIT tashkilotini qo'lidagi odamlar. Turkiya Ozarbayjonni, Qorabog'ni ozod qilish uchun 20 talab, 30 talab anaqa berdi, dron. Falastinga bermaydi. O'zimiz isloq bo'lmaguncha, birlik bo'lmaguncha, fikrda, e'tiqodda, tushunchada bir joyga kelmaganimizcha, haqni tan olmaganimizcha nusrat kelmaydi. Tolut qissasini bekorga aytmadim. Shamun Talut sizlarga padişah buldu. Lider şu dese, şu mu deyişti. Ulagi nusrat kemiydi. Okuma deyiz mi? Okuyan adamı ergeşeksiz. Uşanda nusrat buladı. Xulosa dostlar, hadırgi bol yetkenler ise yengilik mez. Bu zulümler, bu zulümler. Bobkili yaptı. 48. yıldan beri toxtagani yok. Birrar ta şartnomaga amal qilgani yok. Siyon tashkiloti musulmonlar birlasha olganimiz yo'q. Siyon tashkiloti o'zini e'tiqodini amalga oshirish uchun faqat musulmonlar orasida urush qo'zg'ashlikni bir planning bo'lagi sifatida qo'llab keldi. Suriyadagi, Iroqdagi, Libiyadagi bu Muammar Qazzofi ham aynan yahudiylarga qarshi edi. Uni ham qurolli kuchi bor edi. Uni ham sindirishdi shuning uchun. Unga qarshi musulmonlarni oyoqlantirishdi. Misrda eng kuchli fikriy harakat islom musulmon birodarlar harakati edi. Terror tashkiloti deb e'lon qilishdi. CC keldi, ularni hammasini qamadi. Demokratik ovoz bilan kelgan Mursini qamoqxonada o'ldirishdi. Suriya Rossiyaning harakati bilan, ya'ni to'xtab turibdi. Bu masa u ham ketdi. Yosir Arafatga ham ruslar yordam bergan, juda ko'p. Musulmonlar yordam bermagan. Yordam berganlar bo'lgan, lekin ruslardan kelib yordam so'ragan. To'xtaganimiz yo'q. Ya'ni oyog'imizni uzatib yotganimiz yo'q. Musulmonlar hammasining qalbida dardi, g'ami shu zulmga qarshimiz. Zulüm borligini hamma yaxshi biladi. Bugungi kundagi İsrail davlatini yer yuzidagi hamma davlat yomon ko'radi. Asli tagini surishtirsangiz yomon ko'radi. Lekin o'sha pul, iqtisod bilan hammaga o'zini hozirgi kundagi shaxmat o'yinini o'ynatyapti. Biz do'stlar, bizning vazifamiz oldimizdagi vazifani qilamiz. Uzoqdagi gapni gapirmasdan bugun nima qila oldingiz? Bugun nima qila oldingiz?
nima qarindosh urug'ingizdan, kambag'al beva bechoralardan, qobiliyatli bolalardan kimni o'qitdingiz? Kimga o'qitishga harakat qilyapsiz? Shuni harakatini qilaylik. Va albatta natija bo'ladi. Natija kimdan? Allohdan. Alloh taolo Qur'oni Karimda nima dedi? Haqqun alayna nunjil mu'minin dedi. Bizni zimmamizdagi vojib, Alloh taolo o'zini zimmasiga vojib deyapti. Bizni zimmamizga vojib mu'minlarga najot berish. Mu'minlarga biz mu'min bo'la olishimiz kerak. Tilimizda la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh deyish bilan birga e'tiqodda tauhidga qattiq yopishib, amalda, tasavvufda, tariqatda Alloh buyurgan Rasululloh sunnatida bizga tavsiya qilgan narsani mahkam ushlashimiz kerak. O'zimizni ichimizdagi muammo bilan o'ralashsak, kuchimiz ham, quvvatimiz ham sinib, zaiflashib boraveramiz. Va natija bo'lmaydi. Qisqaroq shu do'stlar, qisqaroq demoqchi edim o'zi, qisqa ham bo'lmadi. 1 soat 40 minut gapiribman. Mavzuga aloqador Telegram kanalimizdan savol berishingiz mumkin. Kimda nima savol bor? Adminlarimiz qarab yozaverasizlar. Savol bo'lsa ochasizlar. Adminlar ham uxlab qoldi shekilli. Adminni uxlab qopti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Adminlar uxlagani yo'q, faqat uchastniklar savolini nikini o'rniga yozib borsa bizga biroz qulayroq bo'lardi. Shunga aytayapman. Xo'p. Savolinglarni isminglarni o'rniga yozib qo'yarkansizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alaykum assalom. Adminlar bo'lmi, kontrol qilayotgan. Xo'p, yaxshimisiz? Salomatsiz. Rahmat. Xo'p, men kontrol qilyapsizlarmi? Farhoga qarab turibman, faqat savoli borlarni hozir topolmayapman, bir boshdan ketyapman. Xo'p, mayli. Birinchi qo'l ko'targanni ochamiz. Hasanboy Qodirov, siz ovozingizni ochamiz. Savolingiz bo'lsa bering, domlaga. Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom va rahmatulloh. Men Hasanboy Qodirov yaqinda Facebookdan Mahbubiy Sheriyat degan programmani yasab jo'natgandim. Va sizni roziligingizni olgandik. Rozimisiz deb aytmoqchi edim. Salomat bo'ling. Yo, bemalol, bemalol. Keyin savol bor edi, bitta. Kundaligi sajda qilish mumkin bo'lmagan vaqtlar bo'ladi-yu. O'sha sajda qilish mumkin bo'lmagan paytlarda odam bilmasdan Qur'on oyatidagi sajda oyatini o'qib qo'ysa nima qiladi, shu savolim. Sajda oyatini o'qib qo'ysa, sajda qilish makruh bo'lmagan vaqtda qilib qo'yaveradi. O'sha zahot qilish shart emas. Tushunarli. Bo'ldi, boshqa savolim yo'q edi. Sizga savol yo'q. Ha, rahmat, domla. Sog' bo'ling, xo'p. Bugungi mavzuga aloqador savollar bo'lsa, nikelarni o'rniga yozib olinglar. Yana bir qator aytib qo'yaylik. Falastindagi siyosiy hodisalar degan bolani mikrofonni ochibdi. Salomat ekran ustoz. Va alaykum assalom. Alloh tashakkur sizdan. Antenizga mo'n shakilli.
Ustaz, Allah'a şükür sizden yaklaştığım. Selamat olun. Nasip kıldı. Ben Tocikistan'a bulamazsınız. O buna çıkan her bir kuratı veremez. Ustaz, hazır şu günde hatta her bir Müslüman, kurgan Müslüman şu kandaydı, içine siyot böyle böyle değil mi? Yordan bir siyot oldu. Bir vaziyetler ne var? Kılıp yordan bir olsa böyle falan seni böyle. Yukarıda ettim. Hazır Falastin'deki bulunan hadiselerde maddi, cismani manada yordam bera olmaysiz. Judayam karışık vaziyat. Ucayga kirib borishni iloji deyarli yo'q. Siz bu vaziyatda yukarıda aytdik, o'zingizni isloq qilasiz, namozlaringizda duo qilasiz va albatta shu zolimlarga qarshi adolatni qoyim qiladigan millatni tarbiyasi uchun harakat qilasiz. Xoh u iqtisodiy harakatingizda, xoh ta'lim, xoh ijtimoiy harakatda bo'lsin, o'sha bilan harakat qilasiz. U yoqqa kirib borish harakatini qilsangiz, musulmon davlatlarini o'zi sizni olib kirib qamaydi. Va bu o'yinda sizni terrorchi deb e'lon qilishlari oson. Siz uni bo'yningizga olmasangiz ham sizni shan shunaqasan deydi. Va butun jamiyatga ko'rsatib aytadiki, mana deydi, Hamas ichida terrorchilar bor, o'shaning uchun uryapmiz biz deydi. Yosh bolalarni uradi, sizni bahona qiladi. O'shaning uchun o'sha hissiy masalalar bilan ketib qolmaslik kerak. Aqliy, ya'ni vaziyatni ham to'g'ri tahlil qilish kerak. Ko'taradigan yukingizni ko'tarib, o'sha yuk bilan harakat qilaveramiz. Albatta, ya'ni e'tiqodimizda aniq Quddus ozod bo'ladi, zolimlar albatta mag'lub bo'ladi. La taqumu sa'atu hatta yuqatilul muslimuna al-yahud hadisi ro'yobga chiqadi musulmonlar, butun musulmonlar. Faqat Falastin, faqat G'azzo emas, butun musulmonlar yahudiylarga qarshi urush qiladi. Yahudi deganda o'shnaqangi haddan oshgan ya'ni jinoyat qilganlarga qarshi urush bo'ladi. Unda albatta musulmonlar g'alaba qiladi. Ungacha ishni buzib qo'ymaslik kerak. Uda jihodni fiqhi bor. Qanaqa deysa, masalan deylik, bir armiya, bir guruh bir joyda urushib turgan bo'lsa, siz o'zingizdan o'zingiz kelib turib unga qo'shilishga haqqingiz yo'q. Chunki buzib qo'yasiz. Sizni himoya qilaman deb quvvat bo'linib qolishi mumkin. Siz muqovamaga tayyor bo'lmagan bo'lishingiz mumkin. Har xil narsalar bor o'tdi. Boshqa, ya'ni harakatni buzib qo'yish ehtimoli borligi uchun u buni ataylab chaqirishadi hozir. Yahudiylar yoshlar bolalarni o'ldirsa, hech kim uni ayblamaydi. Ular noqonuniy qurollarni ishlatsa, hech kim ayblamaydi. Musulmonlar otgan raketasi ko'ryapsiz. Oddiy qo'lda yasalgan narsalar bilan o'tdi. Buni butun terror tashkiloti ko'rsatishyapti. O'shaning uchun o'sha narsaga imkon bermaslik kerak. Buning uchun hozirgi oldimizdagi vazifani qilib boramiz. Har xil hissiyotga o'ynaydigan odamlarni ya'ni aldovlariga aldanmasligimiz kerak. Tushunarlimi? Tushunarli, ustoz, rahmat. Yana bitta salomat bo'ling. Yana bitta anaqa bor. Men yuqorida ham ko'p aytdim. Turli tashkilotlarni chiqarish. Masalan, Qur'oniy tashkiloti hozir harakat qilyapti, ko'ryapsizlar-a? Faqat Qur'on deydi, o'zi Qur'oni emas ular. Qur'onni ham inkor qiladi ular, o'zini fikri bilan yangi din to'qigan tashkilot. Shu tashkilotga hali yuqorida aytganimizdek, birinchi taklifni qabul qilgan odamlarni ishga olishyapti bular. Aytdim-ku, ikkita taklif qiladi bular. Bittasi o'sha alohida xonaga olib kirishib, uni key qilishadi. Keyin u ishga taklif ya'ni ishlatishadi. Yo, u taklifga qilmayman desa, unda bitta ko'zingni o'yib olamiz deyishadi. Ko'zi o'yilmagan, masalan, Bobomurod Abdullaga xushlab qaraylarchi, ko'z originalmi? Demak, buni alohida xonada nomusiga tegishgan. Bu odamlar nimaga bunaqa deyapman? Bu odamlar o'zi xohlagan, eshitishini xohlagan narsani gapiradi. Bularni shunaqa o'qitishgan. Qarang. G'azo haqida suhbat qildi. Kichik g'azo katta Isroil sari qo'yilgan ilk harbiy qadamdir degan.
boshiga qo'yib qo'ygan Isroil Akbar, Alloh Akbar degan. Shu suhbatni qilyapti-da, suhbatning davomida aytayaptiki, Isroil haqida, Hamas haqida, Falastin haqida bir xabarni eshitsanglar, tekshirmasdan turib ishonmanglar. Bitta narsani eshitib, unga ishonib ketishlik bu to'g'ri emas, deyapti. Shuni qarang-da, qarab turganda. Degandan keyin nima deyapti? Undan oldin bir narsani qo'yib beraman sizlarga. Men haqimda gap ketganda. Yolg'onchiligi aniq bo'lgan odamning informatsiyasini shu to'g'ri deyapti. Qaranglar. Men buni asosiy deb bildim va idoralarda Ichki ishlar vazirligi bilasizlar, shayton idoralari, Fir'avn formatiga xizmat qiladigan idoralar. Eshitdinglar. Inson ular uchun hech kim emas. Tug'ilayotgan paytda ham bildiraveradi, tug'ilayotgan paytda ham bildirishlari mumkin. Shuning uchun men buni asosiy deb bildim va o'sha keyingi voqea muhim, bunga ham to'xtalishim kerak. Mavzuga o'tishdan oldin. Sherali Komilov 3-4 kun oldin jonli yayin qildi Facebook'da, bir yarim soatlik jonli yayin. O'shaning 1 soati 9 minutdan o'tgandan keyin juda bir muhim, men uchun muhim bir xabarni aytdi. Asosli menimcha, chunki u bilasiz, manbalar bilan ishlaydi, o'zini ham o'sha informatsiya to'playdigan guruhi bor, detektiv deb aytadi. Qaray. Bu nomini zikr qilgan tezak yolg'onchiligi, ya'ni fosh bo'lgan odam. Shu kungacha qilgan tuhmatlarini bittasi emas, yarimtasiga dalil keltira olmagan odam. Tuhmatni tarqataveradi, qochib ketgan, bekinib olgan, axlatxonada cho'chqalar bilan birga yashayapti hozir. O'sha joyida o'tirib olib, chiqib tamshanib yolg'onni gapiraveradi va bu gapirgan gapini bu nima deyapti? Menimcha asosli deyapti. Bitta istochnik, uni ham istochnik deb bo'lmaydi, yolg'onchiligi aniq bo'lgan odam. Biz haqimizda qilgan tuhmatini menimcha asosli, menga muhim deyapti. Nimaga? Chunki buni alohida xonada buni ishlatayotganlar kelib qo'yganligini fosh qilganim uchun mendan alami bor. Shuning uchun Abror Muxtor Ali haqida qarg'alar gapirsa ham, u qarg'alar to'g'ri gapiryapti deydi. Galuboylar gapirsa ham, shu galuboylar meni hamjinsim deydi. Chunki Abrorga qarshi-ku deydi. Düşmanımlı düşmanı beni dostum deydi. Düşmanımlı düşmanı turmuş ortağım deyipti. O tezak ibn tezakni şu kungacha qilgan biror dona davosiga dalil yok. Endi yangi anaqa chiqaribdi. Menimcha bunu kimdir yana zo'rlaganda, o'sha zo'rlaganni yangi ssenariy qilib gapiryapti. Bu nima deyapti? Qaranglar. Bu menimcha asosli, nimaga? Uni detektiv degan tashkiloti bor-da, o'shalar ishlaydi. Dediktiv kim u? Kim u? Dio Ra degan lezbiyanmi? Mana, men nima dedim? Bu, ya'ni tashkilotda o'qigan odamlar bunga o'xshagan odamlarni tarbiya qilar ekan, o'zi xohlagan narsani haq deb gapiradi. Lekin unga qarshi bo'lgan narsani isbotlash uchun aytadiki, sizlar deydi bitta istochnikka aldanib qolgansizlar, istochniklarni tekshirish kerak, o'rganish kerak deydi. E bobogey, san boboxoney, san bir yolg'onchi kazzobni gapiga javob berolmaydigan balabolni gapini dalil deb gapirsang, dalil bo'lib qolar ekanda, boshqa odam Izrail haqida, Falastin haqida gapirsa, istochnik qidirish kerak ekanda. Bular olti ket. Bularni rangi yo'q, birodarlar. Bularni rangi yo'q, rangsiz odamlar. Bular o'sha ko'ziga yaxshilab qaranglar, Bobo Murodni, ko'zi butunmi? Bu alohida xonada nomusiga toptalgan. Shuning uchun spalnisini ko'rsatyapti jonlida. Hey, erkak kishi o'zini spalnisini jamoatga ko'rsatmaydi, nomusi bor odam ko'rsatmaydi. Ya'ni yotadigan to'shagingizni ko'rsatasizmi? Mana meni spalniyim deb qo'yadi. Onasini ko'rsatyapti, singlisini ko'rsatyapti. Endi bularni benomus, haromdan hazar qilmaydigan tuhmat bularni
harom tomirida oqib turganligini isbotlaganim uchun men haqimda aytilgan har qanday tuhmat bularga dalil bo'laveradi. Eltuz meni O'zbekistonga kelsa qamaladi dedi. Bular hammasi chiqib jar soldi. Qamalmadim, chiqib uzr so'ragani yo'q. Eltuz meni bir begona qiz bilan quchoqlashib yotgan deb montaj rasmini tarqatdi. Bularning hammasi baqir chaqir qildi. Ashnaqa ekan, mashnaqa ekan dedi. Montajligi ma'lum bo'ldi. Eltuz montaj ekan, men bilmay qopman, lekin abror baribir shunaqa dedi. Bular bir otasi uzr so'ragani yo'q. Bu Boboxoniy chiqib olib nima dedi? Onasini reklama qilgan. Onasini sotmoqchi bo'lgan Boboxoniy. Ya'ni siyosiy harakati uchun onasini sotishga tayyor odam. Nima deyapti chiqib? Abror Muxtor Ali deyapti. Bu kim edi? Tohir yo'ldoshlarni. Tohir yo'ldoshlari anaqasi bor edi-yu. So'zchisi. Kamol. Yo'q. Juma Namangan emasmi? Yo'q, yo'q. Namanganlik yigitdi. Qamoqda o'ldi. Kim edi-ya? Nomini esimdan chiqib qolganini qarang. Xullas, o'shani xolasini o'g'li dedi. Bobomurod Abdulla, Boboxoniy chiqib olib, bu dedi, o'sha Tohirning yonida yurgan odammi, xolasini o'g'li bu dedi. Meni. Ma'lum bo'ldi, u yashagan joy bilan men yashagan joyi Zayniddin Asqarov, Zayniddin Asqarov. Men yashagan joy bilan u yashagan joyning orasida 70 km, 60 km masofa bor. Hech bitta to'g'ri kelmaydigan odam. Meni o'zi bir dona xolam bor, o'tib ketgan u xolam. Shunaqa bo'lgan, bu yolg'on fosh bo'ldi, chiqib uzr so'ragani yo'q. Yana nechta yolg'onlar. Hadislar to'g'risida Payg'ambar alayhissalotu vasallam tomda hojat qilyapgan ekan dedi. Hadisni o'qib berdim, Rasululloh tomga chiqmagan ekanlar. Payg'ambar alayhissalom begona xotinni uyiga ziyorat qilar ekan dedi. Begona xotinni uyida uxlar ekan dedi. Begona xotin bo'lib chiqmadi u. Ummu Harom binti Milhom payg'ambar alayhissalom emikdor singillariga singil bo'ladi. Anas ibn Malikni xolasi bo'ladi. Payg'ambarimizga mahram bo'ladi. Mahramni bu nomahram deb talqin qilyapti. Fosh bo'ldimi? Fosh bo'ldi. Hadisda o'ng qo'li bilan chap oyog'ini kes degan mana qotillikka buyuryapti dedi. Ha bu oyatda ham bor. Kim Alloh va Rasuliga urush e'lon qilsa uni Tuqattau aydiyahum va arjulahum min xilaf degan Alloh taolo. Qo'l oyoqlarini xilofiga kesinglar degan. Bunga uzr so'ragani yo'q. Mana shulardan ma'lum bo'ladiki, Bobo Murod Abdullaning ikkala ko'zi butun. Demak, birinchiga rozi bo'lgan odamlar. Endi tezak evin tezakini gapini menimcha deydi dalil qarang. O'sha 3-4 kun oldin Facebookda qilgan 1,5 soatlik chiqishining so'nggi 20 daqiqasida u bir jiddiy ma'lumot aytdi. Abror Muxtor bilardi, o'z onasi bilan zino qilayotganini himoya qilayotgan odam Ichki ishlar vazirligida qandaydir general ekan, Sherali Komilovning aytishicha, o'sha bloger detektivchi Sherali Komilovning aytishicha. Va bu general Sheralining aytishi bo'yicha Abror Muxtor Alining bir jinsli aloqalardagi aktiv partnyori ekan. Ya'ni informatsiyani qarang. Tezak ibn Tezakni bunga o'xshagan tuhmati, bunaqangi o'ylab topilgan versiyasi bu 10-chisi bu. Taxminan 10-chisi. Bir Abduvosit degan odamdan nomus toptirib Abduvositni Abror bilan shunaqa dedi. Bir Shohruq dedi, bir yana kim dedi? Bir dedi, kutubxonada bularni videosi bor dedi. Endi deb general ekan. Shuni informatsiya deb ko'tarib yuribdi. Shuni informatsiya deb ko'tarib yurgan odamni boshqa gaplariga to'g'ri deb ishonayotgan odam menimcha hali odam emas u. Yo xoin, yoki o'ta ahmoq. O'ta yosh. O'ta sayoz odamlar. Qanaqasiga, qanaqasiga ya'ni tezakni informatsiyasi qanaqasiga to'g'ri bo'ladi? Menimcha asosli deb qo'yadi. Menimcha asosli, qarang. Detektiv deb aytadi. Qani? Facebookda bir
İçtin. Bir yarım saatlik canlı yayın. O şeyin bir saati 9 minutadan ötkenden keyin. Güzel bir muhim men için. Men için. Bir haberini etti. Nima uchun buning uchun muhim? Chunki dushmani haqida gapiryapti-da. Dushmani haqida gapiryapti. Buni basharasini ochib tashlagan Abror Muxtor Ali haqida gapiryapti. Bu o'sha o'zini yotoqxonasini to'shagini odamlarga ko'rsata olish binomuslik ekanligini isbotlab qo'ygan Abror haqida gapiryapti. Shuning uchun bunga muhim. Yana muhim bo'lishi bilan birga nima? Soati 9 minutdan o'tgandan keyin juda bir muhim men uchun muhim bir xabarni aytdi. Asosli menimcha chunki u bilasiz manbalar bilan ishlaydi, o'zini ham o'sha informatsiya to'playdigan guruhi bor, detektiv deb aytadi. Guruhi bormish. Informatsiya to'plarmish. Hamma joyda chiqqan informatsiyasini olib, o'ziga qo'yib, mana bizni detektiv qidirib topdi deydi bu. Bu Tezak ibn Tezakni tezakdan past, cho'chqadan battar ekanligini isbotiga, ya'ni dalil kerak emas. Men buni nima uchun mavzuga aloqador sizlarga ko'rsatib aytayapman? Bularni qo'llab-quvvatlash, bular o'zini savdoga qo'yib, men sotiladigan odamman, ey pul tikinglar menga, deyatganda aynan Yahud dadalariga murojaat qilyapti. Mana shunaqa deyapti. Men Abror Muxtor Ali Izroilni davlat deb tan olmaydi. O'zbekistonda LGBTga qarshi turib, jonini, molini, kallasini kundaga qo'ygan tushuydi. Shuning uchun shunga qarshi odam topishimiz kerak. Abror stop degan guruh tuzib olishib, o'sha joyda Abrorni hamma suhbatlarini tarjima qilib, LGBT tashkilotlariga tarqatganini isbotlab berdim, ovozlari bilan qo'yib berdim. Bular bizga qarshi, biz haqimizda o'sha obro'ga tajovuz go'yoki. Menga obro' kerak emas-ki. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning hadislariga iymon keltirganman men. Sizda yo'q narsani tuhmat qilgan odamga siz haq yo'lda sabr bilan davom eting, sizni obro'yingizni tushirmoqchi bo'lganini teskarisi bilan Alloh jazolaydi ularni. Obro'yingizni ko'tarib oladi. Obro' kerak emas-ki, bular obro'ga tajovuz qilyapti, bularning gapini teskarisi ishlayapti. Mana shu muhim deydi. Qayerda bor, qochuvda yurgan, yolg'onchiligi fosh bo'lgan, Dilmurod degan bola ushlab olib, javob berasanmi dedi. Ha, beraman. Sentyabr 12-sentyabr kuni ko'rishamiz. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi dedi. Qochdi yo'q, 12 o'shandan birini bloklab qo'ygan. Dilmurod bilan ko'rishishga emas, telefonda gaplasha olmaydi. Isboti yo'q, dalili yo'q. Bularning qo'lida video bo'lsa-mi? Abror Muxtor Ali haqida Abror Muxtor Ali'ni real voqealikda obro'sini yarim qarish tushirishlikka dalili bo'lsa, bular uni sekund to'xtatmaydi. Sekund to'xtatmaydi. Men haqimda yolg'on informatsiyalar chiqsa, o'sha zahot qo'yibdi-yu. Abror O'zbekistonga kelsa qamaladi, el tuz yog'si, sirazi qo'ydi. Abror Spanlida begona qizlar bilan ayish qilyapti ekan. Mana rasmi, sirrazi qo'ydi. Yolg'onligi chiqdi. Ikkalasam yolg'on. Abror haqida video bo'lar ekanda, bular ushlab turar ekan uni. Nima emish? Endi anu qanaqadir general haqida chiqarishdan oldin o'ylashimiz kerak. Mana shu tashkilot do'stlar, musulmonlarning orasida islom nomi bilan Qur'on nomi bilan xilofat o'rnataman degan Hizb ut-Tahrir nomi bilan Inil hukmu illa lillah oyati bilan Ishit nomi bilan musulmonlarni zaiflashtirish uchun har doim moliyaviy moddiy dastaklanadi har doim. Bulardan biz ogoh bo'lar ekanmiz, ular tikkan pullar suvga cho'kadi. Ogoh bo'lmasak ularning gapiga ishonib, ha, shunaqa ekanmi? Bu kishini ikkala ko'zi butunu. Ha, demak bu kishi shunaqa ekanda deb ergashib shularga yuraversangiz, o'shalardan bo'lib qolasiz. Mana shuni men ogohlantirib yetkazib qo'yay dedim. Do'stlar, savol bormi yana? Ha, ustoz bor ekan. Abdulloh degan bolalarimiz ruxsat bersangiz ochaman. Oching. Oyatulloh profili siz ochayapman.
Assalamu aleyküm ustaz. Aleyküm selam rahmetullah. Bütün dünyadaki mazlum bulup durgan birazarlarımızı uzun necat versin. Amin. Savalim şundan ibaret ki, savalim mazluge alakadar. Hazır gününde bütün medya karşısında, bütün dünya karşısında, esasen İsrail prezidenti İshak Herzog'dan göre Benjamin Netanyahu köprak görünürdü, köprak bayanatla verirdi. Şu adam aslında bu siyasi şahmat dostkası da kendi figürü adı öyleyse sizi fikiriz. Benim çok kızık. Ekeğin yana bir savalım. Bu Falestin'de kıya hücumu uşa kuşturmak için de afsanevi bugün Mossad teşkilatını İsrail'de uşa agent teşkilatını kay derecede dağda da kaldıra aldı. Şu hakkında fikir izlersem. Rahmet ağabeyim var. Hop. Benjamin Netanyahu bu parlamenter sisteme bu geldiği için asosan yani davlatlı temsilçisi sıfatı da şu adam çıkadı o'zi. Ve bu adamın siyasi manada, siyasi harakatlarda juda katta korrupsiyaga aralashgan ve yangi saylovdan o'ta olmaslik xavfi bor paytlarga to'g'ri keluvdi. Juda ko'p harbiylarni, katta-katta harbiylarni ishdan olgan edi. Ve ular mitinglar o'tkazgan edi. Shunaqangi harakatlar bo'lib turardi. Ularning ichida ham ya'ni asosan ixtiloflar bor. Alloh taolo tahsabuhum jami'an va qulubuhum shatta degan. Sen ularni birdam deb o'ylaysan, lekin qalblari ixtilofli. Qulubuhum shatta. Kalpleri tarqoq deydi. Bularni kalbi juda tarqoq odamlar. Bir-biri bilan juda adovatlashgan. Endi o'sha siz aytayotgan uchirilgan raketalarni bu havo qo'rima sistemasi ishlamay qolganligi qozonni. Bu ham tasodifmi, tasodif emasmi? Endi aslida Alloh akbar, Alloh ulug', Alloh o'tqassa وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى degan Resulullah haklarıda. Otkanda siz otmadınız, lekin Allah attı degan. Oşan üçün otkısı Allah otkısı oraya uğradı. Şimdi hadır gününde bir rayonga, en gavcum rayonga ot yaptı. Mesela deydik, 1000 tane attı, 1000 tane havasını vurup düşürdü. Kazan işlep durdu hazır. Bunların muvaffakiyeti biz Müslüman tamamından karaydıgan busek, Allah haklası muvaffakiyet beradi. Şimdi siyasi tamamından karasayız, kastan uyuşturgan buluşuyam ihtimaldan halimez. Her daim yanıkturgan kazan uşakını uçuk bugen. Kurallar yok bugen. Özleri tarqaq. Ve şimdi gazanı portlatış uçun, bombalaş uçun. Gaza ettim yukarıda. 48'ge 10 kilometr. Küçükine joy. Bütünle ahalını ötten köçürüş rejesi var. O'sha rejani amalga oshirish uchun oldin bulardan ya'ni Hamasdan deb ovolib shunday qilgan bo'lishi ham mumkin. Bu endi siyosiy harakati ularni. Lekin Alloh taolo Qur'onda va makaru va makarolloh vallohu xoyrul makirin degan. Ular makr qilishadi. Alloh ularga makriga yarasha munosib muomala qiladi. Alloh makr qiluvchilarga muomala qilishda eng zo'ri degan. Bu işler dostlar, ipler tarang tortulgungacha, tun qorong'usi o'ta qorong'uga, zulmatga botgunga kadar devam etadi. Bütün dünya, ha bular haqiqatda zolim ekan deyishgacha borish kerak. Ana undan keyin nusrat keladi. Haqiqiy o'sha 80 ming aholidan 5 mingdan 1000 ta qolguncha imtihon bo'ladi. 1000 taga bitta odamning harakati bilan Alloh nusrat beradi. Nusrat to'la amalga, mutlaq amalga beriladi. Ya'ni savob yakka-yakka amallarga berilsa-da, nusrat mutlaq to'la islomga amal qilishlikka beriladi. O'shaning uchun hozirgi kunda uzoqda turgan sizni bizga o'xshagan musulmonlarni eng kamida namozdan keyin duolarimizda har kuni ularni haqqiga, zolimlarni
ziddiga duo qilishimiz vojib bo'ladi. Qilayotgan ishlarimizda adolatni tamsilchi sifatida adolatga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. O'zimiz savdo sotiqda mana mashina bizneslari bor, qo'l moy mol bizneslari bor, telefon savdo sotiqlari bor. O'sha joydagi mahinatsiyalarni musulmonlar har bitta xiyonat Falastindagi musulmon birodarga qilinayotgan xiyonat ekanini bilish kerak. Shunaqa deb yurak ursa, butun musulmonlarning qalbi bitta bo'lib ursa, unda hech kim bizga qarshi gapira olmaydi, xomrayib qala olmaydi. Ha, tarqoqmiz, bir-birimizni pichoqlab yotibmiz. Bir-birimizni aka-ukani, uka-akani puliga ko'z olaytirib yotibdi hozirgi kunda. Qanaqa qilib biz Nusrat haqida gapiramiz? Najmiddin Erbaqon aytgan. Abobul qushlari kelsa hozir bizni toshbo'ron qiladi deb. Biz, ya'ni to'satdan ertalab tursak Quddus odat bo'lib qolmaydi. Biz o'zimizni isloq qilamiz, keyin bo'ladi. Endi ahli sunna val jamoa to'g'risida, ya'ni toifatu mansura, yordam berilgan hech qachon mag'lub bo'lmaydigan jamoat to'g'risida ulamolar musulmon jamoatlar ichidagi samimiy insonlar degan. Bu samimiy insonlar eshitni ichida ham bo'lishi mumkin. Bu samimiy insonlar hizb-i tahrirni ichida ham bo'lishi mumkin. Bu samimiy insonlar Hamasni ichida ham bo'lishi mumkin. U samimiy odamlarni haqqiga o'tmasligimiz kerak. Biz eshit deganda eshitni hammasini bitta loyga tiqib yormaymiz. Ularni ichida ham o'sha regionda tug'ilib qolgan, o'shalarni gapi bilan ketib qolgan, lekin keyin haqiqatni bilib o'rgangandan keyin o'zini isloq qilganlar bor. Hizb-i tahrirga qo'shilib qolib, keyin to'xta, men kimman u nimalarni qilib yuribman deb tavba qilganlar bor. Hamasini ichida ham ixlosli ibodatda, itoatda zamonaning qahramonlari bor. Ularni hammasini terrorchi deyish to'g'ri emas. Lekin ularni ichiga ham josus kiritilganligi e'tibordan tashqarida emas. Ya'ni ularni nomidan harakat qilib, yuqorida aytdim men, hozir bilmayman shu kungacha eshitganmisizlar yo'qmi, yahudiylar o'ldirgan musulmon sonidan Iordaniya davlati o'ldirgan musulmon soni kam emas. Nimaga buni aytishmaydi? Chunki ko'proq o'ldirsin yana. Aytsa hamma unga qarshi nafrat, Iordaniya ham zolim ekanda deb ya'ni bizni hadaflarimizni ya'ni haqiqiy dushmanning kimligini ko'rolmay qolamiz. O'shaning uchun hozir bu haqida informatsiyalarni yopishadi, yopishadi. Siyosatchilar harakat qilishadi. U Netanyahu zolim, ularni qilayotgan zulmini ya'ni kutilgan zulmi, lekin uzoqqa bormaydi. Biz inshaalloh robbil alamin ularga qarshi yuqorida aytgan harakatda davom etishimiz kerak. Hamas qo'ldan kelgan ishni qilyapti. Bitta gap esimdan chiqibdi. Ahmad Yosinni vafotidan oldin maktubi bor. Qo'li ishlamaydi, aytib turgan yozishgan. Maktubni sarlavhasi jim turgan ummatni Allohga shikoyat qilaman degan. Jim turgan ummatni Allohga shikoyat qilaman degan maktubi bor. O'sha maktubda aytgan. Hey musulmonlar, bizni bo'ysunishimizni, xo'p deyishimizni taklif qilayotganlar. Xo'p desak ham o'lishimizni bilmaysizlarmi? Biz undan ko'ra zulmga qarshi jang maydonlarida o'lishlikni azizlik deb bilamiz. Biz sizlarga ey arab liderlari, arablarga xitob qilyapti. Ey arab liderlari, sizlarga xitob qilyapman. Jim turgan ummatni Allohga shikoyat qilaman degan. Katta bir maktub, o'sha maktubda shu gaplarni gapirgan. Bu yerda hozir do'stlar, musulmon ummatini birlashtiruvchi kerak. U birlash qayerdan boshlanadi? Parchalanish qayerdan boshlangan bo'lsa, birlashish o'sha yerdan boshlanadi. Parchalanish do'stlar oiladan boshlangan. Biz oiladan boshlashimiz kerak birlikni, birdamlikni. Oilamiz, mahallamiz, tumanimiz, shahar, davlat, mamlakat bir bo'lsa, mana Abduqodirga o'xshagan, Olim Haydarovga o'xshagan o'sha ikkala ko'zi butun blogerlarga
ishonib o'zimizni o'zimiz chaynamasak, ikkita ko'zi butun Bobo Murod Abdullalarga aldanmasak, biz bitta yurak, bitta nafas, bitta musht bo'lib, bitta qadam bo'lib safda tursak, inshaalloh robbil alamin aldanish koeffitsiyentimiz tushadi. Aldanmasak zotan bizning ichimizda qobiliyatlar chiqadi. Ilmli odamlar yetishtiramiz. Bashoratlarga ko'ra Imom Mahdi chiqqanda bizni region, O'rta Osiyo, Xuroson yigitlari Imom Mahdining askarlari bo'ladi. Yo biz o'lib ketsak avlodlarimiz bo'ladi. Bu g'oyani, bu fikrni qoldirishimiz kerak. Muhimi g'oya, birodarlar. Bu g'oyaga eltuvchi vasilalardan foydalanamiz. Qo'limiz, kuchimiz yetmagan joyga tomga qanaqa chiqasiz? Birinchi narvonni bosib chiqasizmi? Bitta sakrab chiqa olmaysiz tomga. O'sha narvonni bosib chiqishimiz kerak. Narvonni bosmasak o'tiraveramiz, tom baland ekan, tomga chiqqanlar, tomga tushganlar gaplashib o'tiraveramiz. Tushunarlimi? Javob uchun kattakon rahmat. Agar ruxsat bersangiz, yana 1-2 savolim bor edi. Xo'p. Shu kunlarda yana ijtimoiy tarmoqlarda yahudiylar va xristianlar o'rtasida ham shu Falastin hududida yahudiylarni xristianlar ibodatxonalari yonidan o'tib ketayotib turganda ularga tupurish, shunga o'xshagan videolar ham keng tarqalyapti. Bu ham bir kelajakda xristian davlatlar va shu yahudiylar, xususan bu Isroil haqida, Isroil o'rtasida qandaydir bir kelishmovchilikka sabab bo'lishi mumkinmi? Keyin so'nggi savolim, agar ma'lumotingiz bo'lsa, bu ozroq mavzudan chekinish, Salohiddin Ayyubiy rahimahulloh haqlarida umuman haligi Hasan Sobbox asos solgan assassinlar, hashoshilar, shular Salohiddin Ayyubiyni yonigacha kirib borishgani, Salohiddin Ayyubiy keyin ular bilan olishmay qo'yganlar haqida ko'p YouTube'da internetda ma'lumotlar bor ekan, bular qanchalik haqiqatga yaqin. Rahmat javob uchun, Alloh rozi bo'lsin, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Yuqorida aytdim, yahudiylik bir millat emas. U tabiat. U tabiat hamma millatning ichida bor. Masalan, o'g'ri millati bormi? Yo'q. Qotilning millati bormi? Yo'q. Xoyinning millati bormi? Yo'q. Yahudiyning ham millati yo'q. Bani Isroil e'tiqodida, Bani Isroildan qolgan, Tavrotga ergashib yurgan odamlar yuqorida haligi Tolutni podshoh deb Shamuil e'lon qilganda qattan bilamiz buni podshohligini. Alloh aytgan, o'zi payg'ambardan so'rayapti. Payg'ambar aytsa ishonmayapti. Qattan bilamiz desa, yuqorida haligi Tobut Musa alayhissalomdan qolgan omonatni yo'qotishgan edi. O'shani maloikalar olib keladi, shularga belgi bo'ladi degan edi. O'sha joyga qolib ketibdi. Demak, o'sha tabiat tarixda Qur'onda juda ko'p bizga zikr qilindi. O'rgatdi Alloh taolo. Shu tabiatdan ehtiyot bo'lasizlar. Payg'ambar alayhissalom, mening millatim, mening ummatimni ichidagi yahudiylar, mening ummatimni ichidagi nasroniylar degan ma'noda adashmasam Bayhaqida rivoyatlar kelgan. Ummatni ichidan yahudiylar borligini. Ya'ni yahud tabiatlar. O'shaning uchun butun boshli yahudiylar haqida ularni urushga aralashmagan, bu fikrga qo'shilmagan odamlarni uyga tupurish bu millatchilikka o'tib ketib qoladi. Yosir Arafatni g'alaba qilmasligini sabablardan bittasi millatchilikka o'tib ketgan. Falastin degan umrini oxirlarida ozgina Quddus haqida gapirdi, lekin asosiy harakati Arab ozodligi harakati bo'lgan. Falastin ozodligi harakati. Biz shunaqa bo'lmasligimiz kerak. Bu zulmga aralashayotganlarga qarshi turishimiz kerak. Gapimiz ham, fikrimiz ham, unga qarshi mujodala ham shunaqa bo'lish kerak. Tinch aholini o'ldirmaslik kerak. Tinch aholini urushda ham o'ldirilmaydi. Hamasdagilarga ham bu islomiy tavsiya. O'zi yahudiy ayol bittasi chiqib aytibdi, Hamas bolalari kirdi uyimga. Men qo'rqib turdim. Qo'rqma, biz tinch aholini o'ldirmaymiz, biz musulmonmiz dedi. Stolda turgan bananni so'rab yeyapti mendan, deyapti. Shunaqa bo'lish kerak o'zi. Tinch aholini o'ldirish to'g'ri emas. Uni nima aybi bor? Yahudiy, u yahudiy bo'lib tug'ilgan bo'lsa, uni aybi emaski.
aynan şu urushda, aynan şu jangda uni qo'llab-quvvatlayotgan, uni tarafida turganlarga qarshi turiladi. O'zi İsa alayhissalatu vasallam kelganlarida yo qilich yo iymon bo'ladi. Nasroniylar hammasi iymon keltiradi, yahudiylar qiriladi. İsa alayhissalom kelganlarida va yahudiylardan ham iymon keltirganlari omonda qoladi. O'shaning uchun u masalani mohiyatini ya'ni loyqalash uchun millatchilikka, fashizmga burishga harakat qiladiganlar bo'ladi. Ular ham bir tashkilot, ular ham o'zini shunaqa urushlarda siyosiy mavqifini, pozitsiyasini ko'rsatgisi keladi. Ularga aldanmasligimiz kerak. Biz yuqorida aytdik, zolimga wala udvana illa ala zolimin. Alloh taolo o'rgatadi buni. Adovat faqat zolimlarga bo'ladi bizda. Yahudi bo'lsa ham u agar zulmga qo'shilmagan bo'lsa, u ya'ni adovatga loyiq emas u. Musulmon bo'lsa, yahudi millati ham musulmon bo'laveradi bizda. Abdulloh ibn Salom payg'ambar alayhisolatu vasallam jannatiyligiga ishora qilganlar uni. Iymon bilan vafot etasan deganlar unga. Iymon bilan vafot etgan. Va boshqa ba'zilari ham shunaqa. Shuning uchun dunyoda bo'layotgan bunaqa ishlarda o'zaro bir-biri bilan bunaqangi adovatlashish, millatchilik ustiga qurilmaslik kerak. Lekin shu narsani esdan chiqarmangki, butun dunyo zolim yahudiylarni, zolimlarni aytayapman. Zolim yahudiylarni zulmiga guvoh bo'lmaguncha ular mag'lub bo'lmaydi. Butun dunyo ularga qarshi chiqadi. Ulardan qasos olinganda haqligida ular deydigan darajaga olib boradi ular. Hozir haqlik emas demayapti-da, hozir hammasi aybdor qilishyapti. O'zing otding deyapti. Vaholanki 70 yildan beri zulmda yurganini hech kim eslamayapti. Bu zulm butun dunyoga ta'sir qilish kerak. Keyin undan keyin bular qochadigan daraxt orqasi, tosh orqasini topolmay qoladi. O'sha davrlar keladi. Uni uchun tayyor turishingiz kerak. Siz, men, u, ular. Uni uchun nima? Ilmiy salohiyatimiz, iymoniy e'tiqodimiz sog'lom turishi kerak. Farzandlarimizga to'g'ri tarbiya berishimiz kerak. Zulm tarafda turmagin deyishimiz kerak. Zolimga qayrilib qaramagin deyishimiz kerak. Moyil bo'lmagin deyishimiz kerak. Lut alayhissalotu vasallamga Alloh taolo chiqib keting, orqangizga qaramang degan. Illo ayol qaraydi degan. Chiqib ketishayotganda o'sha ayol qaragan, zolimlarga moyil bo'lgan. Ketgan ular bilan birga. Zolimga moyil bo'linmaydi. Undan tashqari Salohiddin Ayyubiy davrlari, Hasan Sabboh o'sha asasiylar hozir hashshashiylar, narkomanlar ya'ni guruhi. To'g'risidagi komplot teoriyalari juda ham ko'p. Gap ko'payib ketgan. Alamut al-Maut ya'ni Alamut deydi, qal'asini qo'lga kiritgani, josuslik operatsiyalarini kaptardan foydalanganligi to'g'risida o'sha maxfiy xizmatlarni asoschilari ekanini tarix gapiradi. Nizomi mulk bilan birga o'qiganini, Nasimiy ham ular bilan birga bo'lganini, madrasada birga bo'lganini hamma biladi ular. Lekin keyinchalik bu o'zi alohida tashkilot qurib, botiniy tariqa, o'sha Fotimiylarni o'zini xudo iloh degan, komil degan tarixdagi shi'a qo'llaridan bittasini, tariqati, botiniy tariqatini asoschilaridan bittasi bu. Odamlarni aldagan, juda qattiq ilmli odam bo'lgan. Lekin tashkilot siyosiy harakat qurgandan keyin g'oyaga erishish yo'lida vasilalar muboh degan yo'ldan yurgan. Salohiddin Ayyubiyni atrofida ham, u kishiga ham harakatlar bo'lgan. Asosiy maqsad chalg'imaslik uchun u bilan emas, lekin o'sha fikrdagi odamlar bilan qattiq mujodala qilgan. Salohiddin Ayyubiy Qudusni qanaqa fath qilgan desa, o'zini isloh qilguncha Qudusga yurmagan. Oldin 3-4 kun oldin qo'ydim men maqola yozish imkoniyatim bor edi o'sha joyda. Salohiddin Ayyubiyga jumada bitta yigit turib aytadi. Nasihat qila olasizmi deydi. Yuring Qudus fath qilamiz deydi. Indamaydi. Ertasi kuni Bomdodda kechagi yigit qani deydi. Desa Bomdodga chiqmadi deyishadi. Oddiy nafsini yenga olmaydi. Oddiy nafsini yenga olmaydi-da bizga Quddusni fath qilamiz deydi.
nafsini yengadigan odamlardan paydo bo'lgan jamoat Qudusni fath qiladi. Bu endi mashhur hodisa. Shuni qo'ysam bittasi pasi yozib qo'yibdi. Pastda shu qarang-da mana, hozir yahud tabiat odamlar ichimizda borligiga dalil shu. Tagiga qo'yib qo'yibdi. Balki u bola kasal bo'lib yotib qolgandir deyim, yozyapti. Shunaqa bo'lib qolganmiz. Bor ichimizda shunaqa odamlar. Men nima deyapman, qobizim nima deyapti? Tushunarliga? Xo'p. Do'stlar, suhbatimiz cho'zilib ketdi. 2 yarim soat bo'pti. Ko'p suhbat ham odamni zeriktiradi. Bu agar mayli desanglar, suhbatni kengroq tarqalishiga hissa qo'shinglar. Juda ko'p odam ta'na qilyapti hozir, faqat ta'na. Nimaga gapirolmaysan? Ba'zilar mana bu yerda yozib qo'yishibdi. Falastin uchun duo qilmadi imomlarimiz. Qattan bilasiz uni. Ummaga duo qilish kerak edi. Nimaga sizlar aytgan yo'ldan yurish kerak? Men duo qilish tarafdoriman, xo'p. U ham o'sha duo qilish tarafdori, xo'p. Lekin vaziyat taqozo qilmasdan ichida duo qilib, ustida o'sha vaziyatdan o'tib ketayotgandir. Saroy mullasi bo'lib qolmaydi u bilan, do'stlar. Shoshilmang. Shoshilmang, ba'zan indalmaydi. Hamma narsaga siz xohlagandek munosabatda bildiraversa, uni ulamoligi qatta qoladi. Musa alayhissalomga haliga 70 ta odam ij'allana ilahan kama lahum aliha dedi. Bizga ham bitta iloh yasab ber, bularni ilohiga o'xshagan dedi. Musoni o'zini izmiga yurg'izmoqchi bo'ldi odamlar. Musa ular aytgan ishni qilib berish kerakmi? Ba'zan jim turiladi. Vaziyat shuni taqozo qilgan, to'g'ri tushuniladi ba'zan. Imomlarimiz duo qilmasa, Izroil taraf bo'lib qolmaydi. Shu darajada insofimizni o'ylamaymizmi? U imomlarimiz chiqib turib, Falastin o'zi zolim, yahudiylarni qo'llab-quvvatlayman desa, gapimiz haqli bo'ladi. Gapiramiz, biz ham qarshi chiqib gapiramiz. Nima deyapsiz siz? Qanaqa imomsiz deymiz. Indamasa lozim qovul bilan unga so'z nisbat berilmaydiki. La yunsabu ila sakitinil qovul. Qoida bu. Jim turgan odamga so'z nisbat berilmaydi. Duo qilmagan odamga u nimaga duo qilmading deyilmaydi. U so'lchilarning harakati. So'lchilar borki, haligi radikal qarashdagi tashkilotlar bor. Masalan, Umid O'zda degan odam bor. Oti nima? Turkiyada. Umid O'zda. Shu jumaga kiribdi. O'zi namoz ham o'qimaydi u odamlar menimcha. Juma kuni jumaga kiribdi-da imomni tagiga kelib olgan. İmam hutbada dua kıladı yu. Dua kutursa, Atatürk'ü dua kımaysan mı? Diyepti. Ona kadar bulmaydık dostlar. Biz, yani bir tesi yazı yaptı. Duhu yok da onu diyepti. Kamintariyada duhu yok mu deyip yazış, cüdeyem duhu var adamların işi doğru. Duh kaynap gitkeneden kamintariye kirli yazı yapmış. Avtomat bulan otup taşan kamintariyada. Ta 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 deseyiz, imamların hamesi öyledi. Duhuyizi balantliga qoyillikim, maladiz. Duh bunaqa sinalmaydi, do'st. Duh maydonda bilinadi, maydonda. U maydonda chiqib turibdi odam. Gapirsa 5 mingta, 10 mingta odamga aytish kerak bo'lgan muhim gapni ham gapirolmay qolsinmi? Parpiyib, nima xizmat qilyapti hozir? Fazliddin parpiyib. U gapirgan gapni hamma yaxshi biladi. Hech kim uni qarshi emas, ro'molga ya'ni hamma roman tarafida. Xo'p, chiqib gapirdi. 5000 odam, 10000 odam jumaga kelardi. Ularga e'tiqoddan, aqidadan, fiqhdan, halol haromdan, ibodatdan, fikriy e'tiqoddan, fikriy tushunchalardan suhbat qilib yetkazsa bo'larmidi? Har kuni keladi, har juma keladi. Haftasiga odamlar oldiga keladi. Dinini 4 yil, 5 yil o'qigan madrasadagi ilmini yetkazsa bo'ladimi? Ayyubxon domla, Muhammad Ayyubxon domla. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning eng mashhur shogirdlaridan. Birinchi o'rindagi odam. Shu odamki nasihat qildi. "Voy, sen dinga xizmat qilasanmi yo? Bitta qichqirib so'yilib ketasanmi?" Ha? Bitta qichqirib so'yilib ketmoqchimisan? "Ha", dedi. "Men dedi qahramon.
Al Jazeera mana haqimda gapirdi. Nima bo'ldi hozir? Nima qilyapti? Qani Fazliddin Parpiyev qani? Madrasa ko'rgan bola. O'qityaptimi kimmidir? Chiqib olib sunnatlar deb dars boshladi. Hech kim ko'rgani yo'q suhbatlarni, darslarini. 5000 ta odam jumaga ma'ruzaga kelyapti oldinga. Dars bersang bo'lmaydimi dedik biz. Biz kelajagini, o'sha odamning xizmatini o'ylayapmiz. İmamlar dua kılış gereği. O siz imam bulun. İmamlarga bir nasihat kıladigan adamlarga tavsiye. Bitti adam menge ayeti yaptı. Falan üyü yakşı kurmapsız diye yaptı menge. Misal için. Ben onge soru verdim. Sizden bir artı üyü kurgan mısınız? Yok dedi. Siz bir adamge üyünü yakşı kurmapsan deyiş için aldım bitti üyü kurasız. Aytasiz ki mana men uyni qurdim, sizni uyingiz menikini singari emas deysiz. O'shanda to'g'ri bo'ladi. Imomga falon narsa qilmadi imom deyish uchun siz imom bo'lasiz. Oson yo'l oson. Hozir imom bo'lish oson. Ilgariga mujtahidlarning talabi yo'q hozir. Madrasaga kirasiz, 4 yil o'qiysiz. Ma'hadga kirasiz, 4 yil o'qiysiz. Bo'ldi imomsiz. O'zbekistonda xohlagan masjidda imom bo'lasiz. Chiqasiz Falastinni duo qiling, qani chiqing. 8 yil o'qigan madrasangizdagi ta'limingizni keyin berasiz u yoqda. Imom undoq qilish kerak, muftiy bundoq qilish kerak. Men nima deyapman sizlarga? O'zimizni isloh qilmaguncha birov haqida gapirishimiz noo'rin. Musulmonning islomining go'zalligidandir. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. O'ziga aloqasiz bo'lgan narsani tark qilish musulmonning go'zal xulqidan hisoblanadi. Islomni to'rdan biri shu hadis. O'rni kelganda aytdim, aytishdan charchamayman do'stlar. Eshitishdan charchab qolyapsizlar. Bu gaplar tugaydi, yana ertaga qarasiz, yana o'tirib olib yanaqa ana imom undoq, bunisi mundoq, manchi degan gap yo'q ey. Manchi man nima qildim o'zi? Xo'p. Alloh ajr bersin. Vaqtingizga rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ustoz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat. Sog'lig'im bo'lsin, yaxshimisiz? Alhamdulillah, Alloh qilib shukr. Qilayotgan ishlar sizga xayr baraka bersin. Amin. Ustoz, biz bilamiz, alhamdulillah, qiyomat alomatlarini kitob farzandi rahimahulloh qiyomatlarini kitobini ustoz bilan o'qiganmiz. Biz iymonimiz kamol inshaalloh. Hali zamonda biz bularimiz yodilar takrirlar bilan fath qilishimizga ishonchimiz, iymonimiz 100% komil. Alhamdulillah. Ustoz, shu aytmoqchi bo'lgan savolimki, hozir mana zilzilalar bo'ldi boshqa joylarda, o'sha davlatlarga gumanitar yordamlar ko'rsatilindi inshaalloh. Bu oddiy odamlar tarafidan ham o'sha gumanitar yordamlar ko'rsatilindi. Endi bu Falastin xalqiga, Falastindagi zulmlanib turgan oddiy aholiga davlatlar gumanitar yordam ko'rsatishlik uchun urush tugashligi kerakmi yokida oddiy xalqdan gumanitar yordamlar ham zilzila bo'lgan yurtlarga jo'natilindi, o'sha gumanitar masalalari qanaqa, keyin o'sha urush boshlangan paytlarida, bu o'zimni fikrim, urush boshlangan paytlarida afg'onistonliklar ruxsat bersa biz fath qilamiz degandan bir kun oldin o'sha gapni aytib, ertasi kunida o'sha yurtida zilzila sodir bo'lib, vayronagarchiliklar bo'lib, juda ko'p talofatlar yetdi. O'sha zilzilalarni deylik sun'iy uyushtirish hozirgi kunda imkoniyati bormi? O'sha bular shu yahudlar tarafidan qanaqa qilib sun'iy uyushtirilgan bular bo'ladi ustoz, Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Gumanitar yordam to'g'risida to'g'ri so'rab qoldingiz. Hozir e'lon qilishni boshlab yubordi. Ko'proq ko'rsangiz, Idlibdagi bolalar yetkazamiz, undoq-mundoq degan harakatlarni qilishyapti. Do'stlar, Turkiya hukumati davlati nechta ham kemaga gumanitar yordamni G'azzoga jo'natgan. Urush bo'lmay turgan paytda. Jo'natgan paytida uni to'xtatishib, askarlarni o'ldirishib juda katta siyosiy krizis bo'ldi.
siyosiy krizis bo'ldi. Hatto Fathulloh Gulen, FETÖ terror tashkiloti deb e'lon qilgan Turkiya, Fathulloh Gulen'dan so'rashganda ruxsat olib jo'natish kerakdi, oldin rasmiy qog'ozlar bilan qilish kerak degan o'sha paytda. Ya'ni g'azo do'stlar, qamoqxona suv tomonidan ham to'sib qo'ygan, nalgi tomonidan ham to'sib qo'ygan, kirish iloji yo'q. Juda ham qiyin harakat bilan qilishadi. Hozir siz yuborgan yordam unga yetib borishini ta'minlash sistemasi yo'q. Turkiyaga zilzilada yetkazib borsa bo'lardi, O'zbekistonda Sardobada suv toshqini bo'ldi, yetkazib borsa bo'lardi. Afg'onistonda zilzila bo'ldi, unga ham yetkazib borsa bo'ladi. Bunaqalar rasmiy harakatlar bilan qilsa bo'ladi. G'azo masalasida suiiste'mol qilish ehtimoli bor. E'tibor bersangiz, hozir to'xtatib qo'ygan 2004-yillar, 2003-yillarda umraga borganman men. O'sha paytda G'azo uchun, Falastin uchun deb karobga qo'yib olib pul yig'ishardi. Keyin uni o'rganishdi ko'pchiligi, o'shnaqangi ya'ni odamlarning hissiyotidan foydalanib shunaqa ishlarni qilishadi. Mana mana shu odam shunday yetkazib boradi, shunaqa narsa deydigan yo'q, unaqa narsa juda ham qiyin masala. Butun dunyo ko'z o'ngida embargo qilib qo'ygan, butun dunyo ko'z o'ngida. Non, hozir suv, elektr, shunga o'xshagan narsalar bilan ta'minlab turdi, hozir suvni ham o'chirib qo'ydi. Suv bormayapti G'azoga. Elektr o'chirib qo'ydi. Alloh najot bersin. Qaniydi hozir shunday pulni bersangiz, shunda ularga yordam bo'lsa-yu, hamma xohir musulmon odam xohlaydi. Lekin hissiyotingizdan foydalanib pulni Idlibga tortish ehtimollari bor. O'shandan ehtiyot bo'ling. Idlibda kim e'lon qilayotgan bo'lsa, ishonmanglar do'stlar. Idlibdagi bechoralar o'sha o'zlari uchun harakat qilyapti ular. Chunki ularga ham oylik kam hozir. Endi so'zda aloqa yo'q qoldimi yo jumlalarni tugatdilar. Eshitmayaptimi? Ustozda jumlalar yo'qolib qoldi. Uzilib qoldi hanimcha baqalim. Ovozim uzilib qoldi meni. Alo. Facebook'ta kelyapti mı dostlar? Alo, eşitir yaptı mı? Ne oldu ya? Alo, eşitir yaptı mı? Ovozum 200 korsat yaptı dostlar. Alo. Üzülgen ekendi orada. Evet. Endiştir yaptı mı? Ustaz gibi. Alo. Ya ses dili yaptı. Hop, katta tohtap kaldı. Katta iştirmeye kaldı. Zilzile masalası geliyorduk. Zilzile masalası geliyorduk. Facebook'ta avazımız yakışı. Hop, gümanitar yordam doğrusu da dostlar. İşançliyemez. Ya'ni asosan Idlibda o'sha qo'liga qurol ko'tarib olib musulmonlarni tog'ut mog'ut deb o'tirgan odamlar e'lon qilayotgan bo'lsa, Falastinga yordam pul beringlar deb ishonmanglar. Ular o'zlarining g'amidagi odamlar. Falastinga yordamni qattan yetkazadi, o'zi qonini to'ydira olmayapti. G'olon tepaliklaridagi yahudiylarga sansirab gapira olmaydi. Sal ovozini baland ko'tarib gapira olmaydi. O'shaning uchun ularga aynan ishonmanglar. Men boshqa kanallarni bilmayman lekin o'shalar e'lon qilyapti. Xo'p, ikkinchisi zilzilani sun'iy uyushtirsa bo'ladimi? Turkiyada katta zilzilalar bo'ldi, Hatayda, Adana'da, Qahramonmarashda juda qattiq zilzilalar, o'sha yerda zilzila bo'yicha mutaxassislar Amerikaning ba'zi kemalari suvga yaqin joyga kelib, o'tdi zilzila qildi degan komplot teoriyalarini aytdi, konspirologiyalarni. Lekin mutaxassislar aytdiki, yo hali unaqangi texnologiya yo'q. Juda katta kuch kerak bo'ladi unga dedi. Va e'tibor bersangiz, Afg'on Talibonlari bizga yo'lni ochib beringlar, ya'ni ruxsat so'rayapti. Rasmiy ma'noda ruxsat so'rayapti. Yo'lni ochib beringlar, biz boramiz, deyapti. Ya'ni ruxsat so'rayaptimi? Mana shu bilan shuni aytyapman. Ruxsat so'raladi, yo'l ochiq emas. E'tirofmi shu ham? Ha, men gapim havodagi, osmondagi gap emas.
Ve öttegi zilzile buluşu, Allah Teala necat versin, 3 milyon aşık adam öldü. Cüde kattık zilzile. Bu halen ki Afganistan'ın üyleri cüde belentmez. Özü zilzilede adam ölüşü teknegen sebepli öledi. Özü kurgen üyünü binasını tagida kaladı, şunun için öledi. Köşede ketiyetken adam, meydanda turgan adam zilzileden ölüp kalmaydı. Şimdi Allah'ını bir hikmetiyken zilzile yiyen bir hikmet Allah subhanahu wa ta'ala vefat etkenlerge şehitlik versin. Şimdi Afganistan'ı bunu kastan kılıçtı deyiş ne doğru? Ne doğru? Ona kabul edigen bu ise Allah kaçan gazanı yeri bilen tekislap koyar. Cüde kıska cay. 10-48 ettim yukarıda. Gazanı Allah kaçan tekislap taşışardı zilzile kılıp. Ona kadar yok. Bu konspirologiye onge işanmayız. Allah hayırlı kısın. Ustazga salam etesiz. Hop. Brotherlar. Çarçap kaldık. Şu suhbetini kengin otar kalışıge hısa koşup tarafımızı belgeleyimiz fikirlerimizini bana bayan kıldık. Bu meselelerde tane kılıyetken adamlarge yetkizip koyuyorlar. O tane kılıyetkenlerden göre çandan oyla yapmış. Gözümüzde uyku kemi yaptı. Salahuddin Eyyubi umuman külmeseken. Ve külmeysiz dese Kudüs düşmanlık oluyor da bulup durup kana külemen diyen. Biz ise şimdi anca uzaklaşıp kaldık. Lekin gamımız, derdimiz, taşmışımız Falastin. Fakat Falastinmez Kudüs. Ey semavi dillerinin dünyadaki beşigi, semalarga açılgen, neydi? Şuna kadar şiir barıdı, şiir diyeyim oku bir ödük. Kudüs, bizde gamımız muradırlar. Kudüs, bizde teşvişimiz, muammayimiz. Ben avval sohbetlerde cüde köp tekrarlagam ben. Adamlar vakiye, hadise, cereyan kına geldiği için gapı utkızı vararken de eşitmeseken. Dünyadaki hemen uruş, fitne, fesatının merkezi Kudüs'te bunu yaptı. Kudüs'ten terkaladı. Yani Yahudiler bütün dünyadaki uruş, fitne, fesatını o şey radikal Yahudiler. Terkaladı ki özünün siyasetini asla sekilliğiyle amelge aşırsa. Orta Şark'ta bu Yahudi devletini kuruş için Müslümanlarını öldürüş gerek ular. Öldürüş gerek. Hop. Şiir oku benim diye şey yaptı. Yine bir de şiirimiz vardı. Kudüs ne? Kudüs hakkında şiirimiz vardı. Hadır. Onu oku verme gelmem. Oku veremem o şuna. Tercüme var eken. Kim ikiydi bu? Cihan İslam Yılmaz degen adamdı şiiri. Fatih hakkıda. Keçeler vardır, gaflette öter, serhuşnin kuskusu bilen kirlenur. Keçeler vardır, ihtirasla ingrer, hıyanet dadıdan üyler buzulur. Keçeler vardır, inkılapke hamile, tan öter, Kudüs fatih bular, bir davr yapılır, bir davr açılır. Acayip. Bunu Recep Tayyip Erdoğan okurdu. Türkçesine. Hazır. Mescid-i Aksa'nı gördüm çüşümde degen şey bu arada. Ha. Bu kim ikiydi? Mahmut Akif İnan degen. Şimdiki iken tercüme. Okuyayımız. Aksa.
Masjidul Aqsoni ko'rdim tushimda. Gudak kabi edi, yig'lardi yum-yum. Borib peshonamni qo'ydim boshiga. Xuddi yer osti suv chayqalar har zum. Ko'zlarim yo'llarda kutib turibman. Qayda qardoshlarim der edi bir sas. Ulug' payg'ambarning ilk qiblasi man. Unutdimi buni acaba herkes? Biroq uchar edi bulgalarimda. Merojga yo'l bergan qonoq edim man. Nomimdan bilinar muqaddasligim. Har yerga nur sochgan chiroq edim man. Qani o'sha kunlar minglarcha mu'min birdam yurak holda menga jo'shardi. Hamshahrim nabiylar yuz hurmatiga ijobat etilgan duolar bordi. Endi biror kimsa kelmas yonimga. Mu'minga ham zorman, g'arib tanhoman. Shamollar artolmas ko'z yoshlarimni. Cho'llarda yo'qolgan yetim gadoman. Masjidul Aqsoni ko'rdim tushimda. Gudak edi, gudak kabi edi yig'lardi yum-yum. Borib peshonamni qo'ydim boshiga. Xuddi yer osti suv chayqalar har zum. Alloh taolo uzun najot bersin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته